eng birinchi qiladigan uh, ishimiz tarixchi sifatida biz bitta manbaga ishonmaymiz hech qachon universitet hech kimga bo'ysunadigan organ bo'lishi kerak emas ma'ruza eng arzon bilim tarqatish usuli mm -hmm. bizanikilar uh, umuman yoki manbalarga ishonishmaydi tarixchilar har doim gapirib kelgan har doim yozib kelgan siyosatchilar baribir o'zini qarorini qabul qiladi mm -hmm. demak hozir otpuskdasiz otpuskdaman tuyapti endi seshanba si kuni ketishim kerak yigirma to'qqizda ertalab o'shanga hammaga aytyapman yigirma sakkiz oxirgi kunim toshkentda deb mm -hmm. o'zi bitta podkast qoldi asanov bilan bilanqurultoyga keyin endi mayda chuyda ishlar bor bilasiz kelganda kommunal to'lovlar to'lash kerak hamma narsa keyin ketaman o'zi rost hech ketgim kelmayapti besh yil kelmagandim o'zbekistonga besh yilda birinchi marta kelishingizmi o... turli sabablar birinchi koronavirus bo'ldi mm -hmm. keyin yil o'tgan yili kelmoqchi edim o'tgan yili umuman uh, kutilmaganda yaponiyaga o'zi yigirmanchi yilda chaqirishgan edida uh, visiting professor yani mehmon professor sifatida yaxshi bitta universitet bor to universiteti deydi ko'proq технический universitet judayam mm -hmm. uh, muhandislik fakultetlari yaxshi Uh, fizika хiмiya uh, endi meni soham boshqa bo'lsa ham lekin yaxshi uh, ilmiy markazlari ham bor mm -hmm. hamma narsani to'laydi xullas keling deb и bo'ldi endi kuydi deb yurgan joyimda birdaniga o'zbekiston uh, ketaman deb turgan joyimda hatto keling deb qolishdida mm -hmm. oilamni olib ketdim to'rt oyga yaponiyaga yaponiyaga e, e, Yapone. e, borganimdan keyin o'tgan yili kelib o'tirmadim o'zbekistonga yana endi bu yilga qoldi lekin juda o'zgarib ketibdi besh bi şey, oilangiz bilan oshda turasizlarmi yoki yeah, bu lbu yerda hamma bolalarim maktabga boradi ikkita bolam bor e, shu bitta xotinim bor bu ham mm -hmm. <laughs> bunaqa e, hazil qilmaslik kerakdir balki e, belgilab o'tish <laughs> kerak qo'sh xotinliklar nimalar e, salgina patlari sal nima bo'lib qolmasin endi qanaqa sizlarda qanaqa to'g'risi me, men o'zim xohlamaymanda o'zim xohlamayman ba'zi odamlarga suyak tashlashni xohlamayman endi ideologik menga qarshi bo'lgan odamlargada en i yani meni bilmayman twitterda kuzatsalaringiz kuzat kerak qanaqadir sabab bilan chaqirdilarngizku meni meni qanaqadir bilslaringiz kerak endi men uchun bu juda yam masalan nima deydi sharaf desa ham bo'ladi faqat meni, meni pozitsiyam shunaqa twitterda unaqa bir jiqqanbo'sh bo'lib urushmayman hech kim bilan mm -hmm, masalan mm -hmm. hop gapiga qo'shilmasligi mumkin meni gapimga qo'shilmasligi mumkin lekin o'sha odam kelsa ham посылать qilmaymanda qo'pol qilib aytganda ma, man ham shu haligi mm -hmm. e, ilmiy kanal bo'lganimiz uchun ilmiy kanalda urush janjalga yo'l bo'lish joy bo'lishi kerak emas deb hisoblayman lekin shunchaki o'zimi pozitsiyam yoki masalan ilmiy taraflama qaysidir faktni konstatatsiya qilsam o'zi birdaniga odam urushib ketadi birdan keladida o'sha kommentlarda bulg'ab ketadi kommentlar shunaqalar bor lekin endi sizdan so'raganim sababi bu e, qanaqadir sal chegaraga yaqinroq yurish kerakmi endi yoki yoki nоrмaлно Karand... o'zimiz qandoq gaplashgan bo'lsak mana masalan kamerasiz qandoq gaplashsa o'shanaqa gaplashaversak bo'ladi bo'ldi bold. anaqa o'zi отпуск bir marta beriladimi ma? universitetda bir yilda bir marta отпуск beriladi o'ttiz ish kuni yani o'ttiz ish kuni degani olti hafta deganida besh kunlik ish hafta endi um, bizni sohamizda bizni ishimizda отпуск degani ham bu bir gapda quruq baribir отпускda mm hech -hmm. kim dam olmaydi kamdan kam dam oladi ba'zida masalan hozir bizdan kutiladigan narsa ham shuda har doim nimada um, uh, aloqada bo'lishimiz kerak hatto отпуск paytida ham ba'zi bir nima deydi otni orqangi oyog'i bo'lgan talabalarimiz bor ular yomon gapirmoqchi emasman ular haqida lekin odam ba'zida jig'iga tegadida biz ham qachondir dam olishimiz kerakku imtihon vaqtida yozmaydi yoki sssini vaqtida yozmaydi dedlayn o'tib ketadi ruxsat so'raydi universitetdan universitet aytadi ho'p deydi mayli endihm siz ishlashingiz kerak dydi bo'lsa bo'ptida nima mana sherzod tekshiradi ohai deydida keyin biz tekshirishimiz kerak uni biz o'zbekistondami bosh тpuskda bo'lgan paytingizda ham baribir tekshiring deb отпуск olayotgan paytingizda dekan aytadi ho'p endi dekan baribir dabro berishi kerak отпускga ho'p deydida lekin ekstrenniy biron narsa bo'lib qolsa nima bo'lib tur deydida qarab tur deydi out of office degan nima qoyib qo'yaman emailimga falon kundan falon kungacha endi ba'zilar sal nima deydi sal o'zini vaqtini mendan ko'ra ko'proq qadrlaydigan odamlar ham borda ular aytadi bo'ldi mana shu <laughs> kunda email yozmanglar masalan <laughs> o'zi men ham shunaqa qilsam haqqim bor endi men yumshoqroq qilib yozaman sal sekinroq javob beraman hmm. lekin отпуск qanaqa отпуск hozir balkim gaplashganimizda gap ham chiqib kelar bu narsa balkim sizlarga ham qiziqdir universitetda ishlash qanaqa nimaishqilinadi nima kutiladi o'sha kirishib kelyapmanda o'shanga bizni ishimiz ha bizni ishimiz tugamaydi hech qachon Mm -hmm. balkim masalan tashqaridan qaraganda ko'pincha endi o'zbekistonda qanchalik odamlar yaxshi tushunadi bu narsani va o'zbekistondagi universitet o'qituvchilari ularni ishi bilan bizni ishimiz orasida baribir farq borda ozgina lekin umuman olganda masalan angliyada shunaqa bitta gap tushuncha bor a bular o'ynab yuradi degan tushuncha bor to'qqizdan beshgacha ishlamaymiz biz ish tanlashimni asosiy sabablaridan bittasi shu bo'lgan to'qqizdan beshgacha ishlash ani enda qanaqa rejim rejim butunlay o'zingizni qo'lingizda fransiyada yashab bizda dars de beradigan hamkasblarimiz mm -hmm. um, bor darsingiz bo'lmasa hatto kabinetingizga ham borishingiz şey shart emas universitetga şey mm -hmm. ham borishingiz shart emas masalan darsingiz bor kuni hozir endi koronavirus o'tdi darslar hammasi yuzma yuz in person o'shaning uchun mm -hmm. boramiz endi men darsga borishni yaxshi ko'raman bolalar bilan uchrashishni yaxshi ko'raman talabalar bilan undan boshqa payt xohlasam o'tiraman kabinetimda hamma kitoblarim o'sha yerda ayniqsa bir narsa yozayotgan paytimda juda judayam qulayda masalan bir narsa esimga tushib qolsa turib kitob olib e, yozish mumkin lekin hozirgi kunda u ham eskirib ketyapti u narsa ham qolmayapti chunki hozir google sckolar bor google books mm -hmm. bor kutubxonani universitet e, kutubxonasi deyarli hamma kitobni bo'lmasa ham katta qismini elektron versiyasi masalan mm -hmm. men bitta maqola yozyapman betini ko'rishim kerak shunchaki bir zerikarli narsa lekin betini to'g'ri kiritishim kerak qaysi betdan masalan bironta sitatani olgan kutubxonaga ham borish shart emas kabinetga ham borish shart emas um, va aytmoqchi bo'lganim nimaga olib boryapman buni hammasi bizni bo'sh vaqtimiz bo'lganda odatda bo'sh vaqtimizda biz o'zimiz uchun qilinadigan ish qilamiz tadqiqot aslida biz tadqiqot uchun ishga olinamiz masalan birinchi ishga suhbatga borganimizda sizdanqan nechi soat dars o'ta olasiz uh, uh, yoki shu dars bo'yicha kamdan kam savol berishadida sizga sizga aytadi ho'p keyingi besh yilda nima yoza olasiz <coughs> nima yoza olasiz nima chop qilasiz deb so'raydi de. ya'ni professor sifatida siz uh. birinchi bo'lib tadqiqotchi keyin ya'ni qo'shimcha vaqt sifatida dars beradigan odam sifatida qabul qilishadi shunaqa desa ham bo'ladi ko'proq lekin ikkalasi fifty fifty ellik ellik ikkalasini ham masalan ikkalasini ham qadrlashadi shunchaki dars o'tishga ko'pincha masalan dars o'tishni muhokama ham qili o'tirishmaydi chunki dars hamma o'tadi baribir dars o'tish shu masalan vrach operatsiya qiladiku xirurg yoki masalan haydovchi taksi haydovchisi mashina haydaydi shunaqa narsa siz universitetda domlamisiz endi agar masalan shunaqa ba'zi pozitsiya ishlar bor dars o'tish kiritilmagan ishlar ham bor faqat tadqiqotchi bo'ladigan ilmiy texnik ilmiy tekshirish institutlari bo'lsin yoki universitetlar qoshida ba'zi bir ilmiy markazlar bo'ladi agar kontraktida yozilgan bo'lsa yoki post dok degan tushuncha bor postdok pdn tugatgandan keyin tugatgan lekin hali muqim ish topmagan odamlar Uh, ularda ham masalan dars xohlasa o'tadi xohlamasa ulardanl kutilmaydida dars o'tish unday odamlar bor lekin aksariyat masalan to'liq bizga o'xshab masalan ho assistent professordan boshlab to'liq professorgacha ishga kirgan odam dars o'tishi shart va mm -hmm. turli davlatlarda har xil masalan germaniyada juda hayron qolganman birinchi marta eshitib qanchalik lavozimi baland bo'lsa shuncha ko'p dars o'tar ekan mm ular -hmm. odatda masalan angliyada amerikada qanchalik mavqei oshib ketaversa ko'proq dars o'tgandan ko'ra ko'proq tadqiqot tadqiqot qiling bir narsa yozing deydi chunki tadqiqot juda ham universitet obro'siga ham yaxshi bu birinchi navbatda shu universitetda boya suhbatda birinchi queen... tadqiqot nima yozasiz deb so'rashini sabablaridan bittasi ham shu a... universitetni nomi chiqadi masalan kitob muqovasida mukhafas... yoziladi a... jurnalni maqolada yoziladi falon universitetda ishlaydi shu odam debda a... lekin endi agar mantiqan o'ylab qarasangiz rostdan hamda masalan juda yaxshi ko'p narsa yozi oladigan va yozgan narsasi yaxshi reytingli joylarda chiqadigan yaxshi reytingli degani baland uh, reytingli jurnallar bo'ladi har bir sohani o'zini bilasiz yaxshi jurnallari bo'ladi uh, hamma maqola chiqarishni xohlaydigan shunaqa jurnallar bor ba'zida bitta maqola chiqarish bitta kitob chiqarish bilan teng mm. va qiyin mm -hmm. ko'p yillar sizni qaytarib uradi yana jo'natasiz qaytarib qaytar Iı, va masalan yaxshi kitob yozadi yaxshi ilmiy nashriyotlardan chiqadi bu odamni vaqti hammani vaqti chegaralangan bu odam shu narsani boshqalardan ko'ra yaxshiroq qilyaptimi dars bermaydi shu dars boshqa postd ham o'tveradi darsni mm -hmm, boshqaa o'taveradi mm -hmm. da deb professorga ko'proq vaqt ajratishadi lekin germaniyada germaniyalik hamkasblarim bilan konferensiyada gaplashganimda juda bir norozi bo'lib gapirdida men chair professor chair professor degani endi professordan ham bitta yuqorida u ya'ni bitta maxsus ya'ni endi ruschada tarjima qilganda kreslo deyiladida <imitra> osha <imitra> professor kreslosi deyiladi chair professorship endi o'zbekchada tarjima qilish qiyin buni xullas nom nom bir kishini nomiga professorlik ochilgan ya'ni o'sha odam xoh aynan o'sha odam uchun ochilgan bo'ladi ba'zida o'sha shaxs uchun yoki biron bir fakultetda o'sha professorlik bo'ladi mm -hmm. va uni keyin qaysidir professor olishi mumkinda kelib va dars o'tishi mumkin o'sha professor ta'siri bo'yicha butun yo'nalish o'tiladi ba'zida masalan juda judayam buyuk olimlar o'zlari yangidan bitta professorlik kursisi kursi deylik o'zbekchada ochadida va o'sha kursi keyin masalan professor o'lgandan keyin yoki nafaqaga chiqqandan keyin ham o'rniga yana kimdir saylanishi mumkin mm -hmm. masalan cambridgeda reg professor degan o'shanday de, judayam judayam kambridge um, oksfordda kambridjda uh, ries professor degan kursi bor masalan tarixchi tarixda ham ree professor bor uh, fizikada ham reprofessor bor va u odamning shaxsini hukumat keyin tasdiqlashi kerak professorlar saylaydi endi hammasi u darajada yuqori emas germaniyada juda ko'p bu narsada va hayron qolganim germaniyada ko'proq o'sha professorlarga ko'proq dars o'ttirish qaysidi ma'noda buni ham mantiqan tushunsa bo'ladi chunki u odam noyob mutaxassis u biladigan narsani ko'pchilik bilmaydi o'zingiz bilasiz ma'ruza ya'ni leksiya bu eng oson va eng arzon universitet uchun eng arzon bilim tarqatish usuli mm -hmm, kitob mm -hmm. yozasiz hamma o'qimaydi mm -hmm. ma'ruza juda zo'r bitta xonagabitta besh yuz student uh, talabani kiritasiz uch yuztasi işte eshitadi ho'p uch yuztasi işte eshitsin ham lekin bitta odamga oylik to'lanadi hmm. uch yuzta odam to'rt yuzta odam bilim oladi bilim oladi ala ya. ya'ni judayam samarali yeah. bizada mana yoshligimizda ham haligi qanaqadir yangilik yoki kashfiyot bo'lgandan keyin aytishardiku там qaysidir universitetni olimlari aniqlab oldi hmm. o'sha paytda bizada masalan universitet universitet ham yo'q edi institut bo'lardi faqat institutda o'qitadigan там professorlar odamlar faqat dars berardi o'shanga bizar masalan hayron bo'lardik qanaqa qili universitetn nima studentlari tadqiqot qilishganmi studentlar nimadir ochishganmi yoki nima nima nega u universitetda bunaqa narsalarni qilishadi deb hayron bo'lar bo'lardikda bo'lib ketganu hazil ham britanskiy bрiтанский ha britanskiy ученый har doim bir narsa topib yuradi britanskiy ученый steretip bo'lib ketganu и shu bitta narsani hozir tushuntirib bergani harakat qilyapmiz universitetlarda rostdan ham dars berish bu yoki ishni ellik foizi yoki undan ham kamroq qolgani aynan tadqiqot ya'ni hozirgi paytda даже bizani odamlarimiza mana institut yoki universitet deganda nafaqat dars beriladigan joy aynan faqat tadqiqot qilinadigan joy ham nazarda tutiladiku institut yoki universitet deganingizda o'sha o'qishga kiriladimi kirilmaydimi deb birinchi bo'lib shunga savol berishni boshlashadi siz hozir mana boshidan podkast boshlanib ketdi qayerda ishlashingizni tushuntirib bermadik university of east anglia sharqiy angliya universiteti sharqiy angliya universiteti professor bo'lib ishlaysiz u yerda asosiyt professor mana shu so'zni o'zbekchaga tarjima qil olmaganim uchun endi endi masalan konferensiyaga borsa bizda hamma professor deb murojaat qiladi chunki bu amerika sistemasida britaniyada associate professor professor deyilmaydi qanaqa to'liq professordan <ahan> bitta oldingi unvon desa ham bo'ladi buni yoki lavozim unvondan ko'ra ko'proq lavozim asosiy professor endi o'zbekchada balkim darajasi bo'yicha dotsentga yaqinroqdirda lekin to'g'ri tarjima qilish qiyin o'zbek tiliga o'shaning uchun ho'p mayli professor desa ham bo'ladi lekin professor desa meni xuddi birov juda ulug'lab yuborganday tuadida o'shanga asosiy professor yoki o'sha xop xohlasangiz dotsent deyishingiz mumkin amana to'liq professor unvoniga yetishingizga qancha masalan qanaqa yo'lda o'tish kerak hamma joyda har xil hozir britaniya ham sekin sekin baribir amerika tizimiga o'tyapti amerika tizimida ya'ni meni professor deyish amerika tizimida xato bo'lmaydi chunki amerikada endi ishga kirgan assistant professorga ham professor falonchi deb murojaat qilishadida eng birinchi ishga kirganingiz o'sha assistant professor britaniyada lekthurer deyiladi lekturer hozir amerika tizimiga o'tkazish o'tkazib assistant professor <laughs> deb boshlashdi chunki lecturer <laughs> deganda amerikada masalan shunchaki bir <laughs> vaqtincha kelib leksiya o'tib ketadigan odamn tushunishadida ya'ni masalan armiyada ham boru ofitserskiy sostav va amerikani tizimida professorskiy <laughs> sostav degan narsa borda ya'ni ungacha u darajaga yetguningizcha siz ofitser ham hisob masalan serjant ofitser hisoblanmaydiyu xuddi mm -hmm. shunday uh, assistant professor bu eng past mm -hmm. uh, eng birinchi pshdni tugatgandan keyin поzdok qiladi ba'zilar ikkita uchta pоздок qiladi keyin assistant professr mm -hmm. undan keyin uh, endi chiq'iriqlar bor amerikani sistemasi yana uh, boshqacha u yoqda tenyur degan bilasiz tizim bor tenyur tizimi olti yildan keyin besh uh, olti yildan keyin hamma qilgan ishini mm -hmm. ko'rib chiqishadi mm -hmm. ya'ni sinov muddati desa ham bo'ladi o'sha birinchi mm -hmm. besh uh, olti yilni asosan sohasiga qarab masalan ba'zi sohalar bor faqat maqola yozadiular kitob yozmaydi ba'zi sohalar bor faqat laboratoriyada ishlaydi e, meni sohamda tarixda kitob yozish kerak bitta kitob chiqarish kerak chunki bizni sohamiz yani en inglizchada aytganda book field deyiladida kitob chiqarilishi kutiladigan soha mm -hmm. asosiy biz o'rgangan narsamizni jamiyatga kitob orqali yozish orqali lekin kitob orqali yetkazamiz ya'ni mm -hmm. mehnatimiz mana ham shu bizni mehnatimiz deb ko'rsatadi mm -hmm. va kitobini sifatiga qaraladi kitobi yaxshi qabul qilindimi e, boshqa keyin kutiladigan narsalar bor o'qituvchidan universitetda bu o'sha tadqiqotlari ikkita maqola yozsin aytaylik olti yil ichida bitta kitob yozsin yetarli bo'lishi mumkin undan tashqari keyin ma'muriy administrativ e, narsalarga ham hissa qo'shish kerak nima uchun chunki idealdagi universitet o'zi hozir idealdagi universitet kam өзі да, idealdagi yani, мен, universitet o'zini o'zi boshqaradigan organ universitet ichida ya'ni bunga to'xtalamiz nima uchun meni nazarimda idealdagi universitetlar soni kamayib ketyapti universitet hech kimga bo'ysunadigan organ bo'lishi kerak emas ya'ni aslida masalan bizni tasavvurimizdagi yoki bizni orzuyimizdagi universitet universitet universitetni o'sha universitetni xodimlari ya'ni professorlar boshqaradi профессорско преподавательский состав o'zbekchada professor o'qituvchilar jamiyati mm -hmm. kimdir buni masalan o'sha brotherhood братство ham deyish mumkin братsvo desa sal seksist til bo'lib qoladi no. endi ayollar ham bor chunki ha. orasida xullas o'sha jamiyat jamiyat ichida o'zlari o'zlarini boshqaradi o'zlari o'zlari uz, orasidagi masalan rahbarlar saylanadi dekan saylanadi rektor saylanadi keyin kengash bo'ladi har bir universitet universitet hayotidagi juda muhim narsalar kengash hal qiladi masalan vazir kelib aytmaydi falon buni qilasan buni qilasan to'g'ri vazir yoki davlat qaysidir chegaralarni belgilaydi boshida lekin kundalik har kungi ishni universitet o'zi qilishi kerakda va o'sha narsani ichida har bir o'qituvchidan ham baribir o'sha universitetni boshqarishga bo'lgan hissa qo'shilishi kerak universitet boshqarish ishiga hissa qo'shish kerakda mm -hmm. ya'ni tadqiqot bu bitta yo'nalish bitta aytaylik ishining katta qismi ikkinchi qismi bu administrativ ma'muriy ya'ni biz hozir o'zi aslida dars o'tishdan boshlash kerak mm edi -hmm, mm -hmm. dars o'tishni aytib o'tirmaganimni ham sababi u endi hamma qiladigan narsa dediu dars o'tish tadqiqot administrativ um, ishlar va hozir to'rtinchisi qo'shilyapti engagement deyiladi inglizchada ko'proq jamiyat bilan aloqalarga kirishish uh, universitetni jamiyatga xizmat qiladigan organ e, sifatida universitetning shu paytgacha qilib kelgan ishlarini jamiyatga ham tadbiq qilish m mm -hmm. britaniyada hamma universitetlar public universitetlar Public degani bu davlat universiteti degandan ko'ra ko'proq jamoat universiteti mm -hmm. e, jamoat degani nima degani mn publik tushuntirish qiyinda publik e, balki oson qilib tushuntirganda soliq to'lovchilarni puliga ishlaydigan universitet balki o'zbekchada byudjet hto'g'ri shunaqaoq shunaqa va byudjet tashkiloti bo'lgandan keyin ya'ni soliq to'lovchilar puliga ishlaydigandan keyin biz soliq to'lovchilar pulidan oylik olamiz bizga tadqiqot qilishga o'sha oşu, o'shandan pul keladi va biz ayni paytda jamoat xodimi hisoblanamiz davlat ishchisi emas ya'ni davlat idorasida ishlaydigan o'zbekcha ruscha aytganda chinovnik emasmiz lekin mm -hmm. baribir public servant ya'ni ə, xalq xizmatchisi jamoat mm -hmm. xizmatchisi bo'lganimiz uchun universitet shuncha pul sarflab tadqiqot qiladi kitob yozadi nima uchun jamiyatga buni qaytarmaydi nima uchun jamiyatga buni tushuntirib bermaydi nima uchun jamiyatga tadbiq qilmaydi bu narsalarni degan savollar ham bo'ladida o'shaning uchun jamiyatdagi o'zini endi masalan kompaniyalarda ham bor social responsibility katta katta kompaniyalar ham harakat qiladi nimadir Xayir, qilish uchun jamiyatga faqat xayriya nuqtai nazaridan emas xayriya endi hamma o'zi xohlab qiladigan hmm, hmm. narsa bu ish aslida qanaqadir jamiyatga olgan mablag'lar uchun minnatdorchilik yoki jamiyatga hissa deb qarash mumkin oqlash uchun o'zini yeah, va o'sha narsa ham hozir ko'proq kutilyapti bu to'rtta aytgan narsam nima uchun muhim agar siz assistant professor bo'lib kirganingizda shuni bittasini yaxshi qilsangiz d uchalasiga qaramay qo'ysangiz sizni hech kim asosiy professor darajasiga ko'tarmaydi hmm. ya'ni promou qilmaydi sizni mm -hmm. amerikada bo'lsa masalan o'sha amerikani misol qildik mendan ko'ra yaxshiroq amerika sistemasini biladigan odamlar bor chunki amerikada universitetda o'qimaganman hech um, qachon lekin g'oya bir xil baribir amerikada tenyur ololmaysiz mm -hmm. ya'ni o'sha e, sinov muddatidan keyin ketishga majbur bo'lib qolasiz mm -hmm. britaniyada kontrakt imzolagan paytingizda deyarli juda ko'p hollarda kontraktingiz e, muddatsiz bo'ladi ya'ni xohlasangiz pensiyaga chiqishingiz mumkin tenyur degan narsa yo'q boshida mm -hmm. e, boshida o'sha nima bo'ladi sinov muddati bo'ladi baribir sinov muddatidan ut o'tganingizdan keyin to'liq xodimga aylanasiz Iı, va shundan keyin ishlab yuraverasiz lekin agar o'sha aytganimdek to'rtta narsadan bittasini yo ikkitasini qilib qolganini qilmasangiz sizni keyingi darajaga ko'tarishmaydi oyligingiz oshmaydi ya'ni kutiladigan narsalar faqat dars o'tish yoki tadqiqot emas bu narsalarni ham qilish kerak to'rtinchi aytgan narsam engagementni qanaqa tushuntirish mumkin masalan men hozir engagement qilyapman deb hisoblayman garchi men o'zbekistondagi universitetda ishlamasam ham masalan bbcda dokumental filmlar ishlaydigan hamkasblarimiz bor podkastlar <imitra> qiladiganlari bor e, yoki masalan maktablarga borib jamoat ma'ruzasi qilib beradi masalan e, e, universitet nafaqat universitetni mashhur qilish universitetni yoyish hamma joyga balki ko'proq jamiyat uchun ham nimadir qilish kerak degan g'oya yotadida de, buni tagida ya'ni ideal dunyoda ideal universitet pul ishlash instrumenti bo'lishi kerak emas universitet pul ishlashi kerak lekin ko'proq baribir universitet e, ya'ni qaysidir miqdorda pul ishlashi kerak o'zini ba'zi bir просто o'zini qoniqtirib turish ba'zi bir baz, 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 ha, hatto hatto e, butunlay o'zi masalan endi bu mafkuraviy qarama qarshiliklar bo'lishi mumkin ba'zi odamlar universitetlarga pul berilishi kerak emas deb hisoblaydigan odamlar ham bor universitet piramida maslovi cho'qqisida bo'lishi kerak shunaqa endi qaysidir ma'noda shunaqa desa ham bo'ladi chunki universitetlar e, britaniya universitetlari e, yaxshiroq biladigan tizimim ko'proq davlatdan yoki boshqa donorlardan pul oladida shuni evaziga keyin nimadir yaratib beradi ya'ni iqtisodchi emasman lekin iqtisodchilar ko'pincha baribir pul keltirishi yoki siyosatchilar misol uchun pul keltirmaydigan narsa bo'lsa bu o'zini oxlaydimi yo'qmi mu, deyish mumkin lekin value degan tushuncha borku qiymat qiymat endi faqat pul ma'nosida emas jamiyatga biron bir value berish kerak nisit o'zini <tuhalicini> aktualligini isbotlab bo... turish kerak jamiyatning camiat bir muhim <hums> zanjiri bo'g'ini yani, o'sha zanjirning bir bo'g'ini jamiyat uchun xizmat qiladigan jamiyatda odamlarning bilimi xoh masalan agar aytaylik tibbiyot bo'yicha tadqiqot qiladigan universitetlar o'sha siz aytasiz britaniyalik olimlar nimanidir kashf qildi nima uchun qiladi bu narsani albatta universitetini obro'si uchun o'zini obro'si uchun qiladi grant yutadi buni orqasidan taniladi mashhur bo'ladi ba'zilari nobel mukofoti oladi lekin baribir tagida idealda jamiyatga xizmat qilish degan narsani aytish kerak o'sha o'ylashim bo'yicha universitet o'sha piramida maslo cho'qqisida turib boshqalarni Ə, o'rta o'rta pog'onadan tepaga chiqarish uchun yordam berib turish kerak deb hisoblayman vazialardan bittasi hozir afsuski man masalan o'zimizni universitetlar yangi universitetlar ochilayotgan bo'lsa ham ular o'sha pog'onani o'rtarog'i edi o'zini o'zi boqish bilan band hozircha umid qilamanki masalan vaqt o'tib uje sal to'qlashib ular cho'qqisiga chiqqandan keyin o'zini qoniqtiradigan darajaga chiqqandan keyin boshqalarni ham keyin shu pog'onadan teparoq chiqqani pog'onadan teparoq chiqishi uchun yordam berishni boshlaydi deb umid qilaman mana hozir shuncha professorlar tadqiqot qilish haqida gapirdik o'zizda tadqiqot mavzusi qanaqadir bormi bor endi o'zim haqimda gapirib va universitetlar haqida gapirib aralashtirib gapirishga harakat qilaman siz tadqiqotchi bo'lmoqchi bo'lsangiz bo bilasiz endi phd qilasiz uh -huh. endi g'arbda o'sha e, britaniya deylik bu oxirgi daraja so darajasizda yaponiyada yeah. bo'lgan yo'q men angliyada qilganman kembrijda qilganman bakalavr yaponiyada bakalavr o'zbekistonda bo'lgan diplomatiya universitetida keyin ikkita e, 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 e magistratura olganman manchesterda keyin bittasi yaponiyada va oxirida phd ni kembrijda qilganman mm -hmm. ya'ni masalan menga vaqt talab qilingan men phd qilaman degan narsaga yetib kelishimga ba'zilar yoshligidan yaş, men phd qilaman deydida ketma ket tez tez bosqichlardan o'tib qiladi ya'ni e, phd bu qaysidir ma'noda o'sha pog'onaga chiqish o'sha o'qituvchi professor pog'onasiga chiqa olish uchun sertifikatga o'xshagan narsa agar juda sodda qilib tushuntirganda ya'ni siz birinchi dissertatsiya yozasiz o'ziz tadqiqot qilasiz o'rganasiz har bir sohani o'zini qoidalari bor shularni hammasini o'rganib chiqib shunga javob beradigan bir narsa yozasiz en yani tarixda biz yozishimiz kerak dissertatsiya o'zi boshqa joylarda ham yoziladi bizda ko'proq yozishga ehtimol e, e'tibor qaratiladi ko'proq va oxirida keyin siz himoya qilasiz himoya <gumaya> degani bu aynan sizni o'sha nimaga o'tishingiz qabul qilinishingiz va meni dissertatsiyam odatda har doim emas menda shunaqa bo'lgan ko'pincha dissertatsiyangiz birinchi kitobingiz bo'ladi mm. ya'ni ya'nihiobga aylantirasiz meni dissertatsiyam sovet ittifoqida asir bo'lgan yapon askarlarining uh, umumiy tarixi ya'ni mm. hamma tomondan uh, turli tildagi va turli turdagi uh, manbalarga tayanib ya'ni asosan e, sovet ittifoqi davrida endi e, davlat organlarining korrispondensiyasi davlat organlarining hujjatlari masalan davlat hisob kitoblari e, shaxsiy ishlari masalan odamlarni o'shanaqa juda bir zerikarli bir qarashdan lekin juda ham muhim manbalar yapon tomonda ko'proq memorlar qaytib mm -hmm. yani, kelgandan keyin ko'p o'tirib yozgan mana mm -hmm. Ma, shunaqa narsa shunaqa narsani boshimdan kechirdim deb yozgan ikki mingga yaqin bor o'shalarni o'qiganman keyin undan tashqari boshqa manbalarni o'qib hammasini dissertatsiya qilib yozganman u yaponiyada o'qiyotgan paytingizda ilhomlangansiz bu mavzuga ilhomlanganman lekin aynan bu mavzuga kembridjda pehdni boshlaganimdan keyin shu mavzuga qiziqqanman chunki kambridjda phdni bu mavzuni boshlaganingizda u keyin yaponiyaga qaytib manbalarni qidirganmisiz agar siz Japon, aslikne, uh, bar, yon, yapon shunoslikni bitta o'ziga xos bitta afzallik tomoni bor qulaylik biz uchun tomoni bor yaponiyani o'rgansangiz siz mm qanaqa -hmm. ka soha bo'lishidan qat'iy nazar uh, xorijiy davlatda pd qilsangiz yaponiya bo'yicha uh, hujjat topshirishingiz kerak albatta lekin hujjat topshirganingizdan keyin ko'pincha uh, berishadi yaponiyaga borib masalan olti oydan o'n to'rt oygacha uh, yashab yaponiyada biron mm. bir universitetga uh, biriktirilasiz o'ziniz mm -hmm. tanlaysiz universitetni h m aloqaga chiqishingiz kerak professor bilan va juda yaxshi stipendiya berishadi ya'ni siz hech narsani o'ylamasdan o'sha yerda endi men o'sha paytda shunchaki ularni tarixini o'rganishingiz uchun ular o'zi sizga sharoit yaratib berishadi xuddi shunday ya'ni mm -hmm. yaponiyaning sofper manfaat, manfaat aynan o'shanday manfaatiga juda to'g'ri keladigan narsa bu kimdir yaponiyani o'rganyaptimi qo'llab quvvatlash kerak hmm. ularda davlat siyosati shunday va o'sha o'n to'rt oy ichida arxivlarda asosan katta kutubxonasi bor bizda ham milliy kutubxona bor masalan hamma joyda milliy kutubxonalar bor amerikada parlament kutubxonasi ham deyiladi amerikada masalan kongress kutubxonasi bor britaniyada british uh librariy -huh. yaponiyada ham parlament kutubxonasi bor o'sha yerda yaponiyada chop qilingan yoki yaponiya haqida chop qilingan hamma narsa borda uh -huh. umuman hamma narsa xohlagan narsani topsangiz bo'ladi undan tashqari arxivlarda masalan harbiy arxivda keyin rossiyaga borganman ko'p ko'p marotaba bo rossiyaga borganman chunki yaponiya tomonidan yozilgan bu mavzu mm -hmm. yapon tilida ham yozilgan ingliz tilida ham bitta kitob chiqqan lekin men aynan nima qilmoqchi edim qanaqa yangilik yaratmoqchi edim faqat yaponiya nuqtai nazaridan yozilish kerak emas bu narsa yaponiyaning tarixini ham yaponiyadan tashqarida turib yapon tilida bo'lmagan manbalarga asoslanib yozish mumkin deb boshida phdni boshlagan paytimda ham shu mavzuni tanlashimga sabablardan bittasi ham shu bo'lgan o'qituvchim ham aytgan ruscha o'qiy olasan yaponcha o'qiy olasan mana shu ikkalasini qo'shib nimadir qila olishing kerak sen nimadir qilishing kerak sendan boshqa hech kim qilaolmaydigan narsa qilihkera va rossiyadagi arxivlarda boshida qiyin bo'lgan albatta endi arxivga kirgan odam ishlab ko'rgan odam biladi o'zi bizda rossiyada ayniqsa hozir ancha yengillashib qoldi birinchi borgan yillarim bundan o'n yil oldin o'n bir yil oldin borgan paytlarimda baribir o'sha sovet ittifoqini nimalari bor edida amaliyotlari salgina endi meni pasportimni ko'radi baribir o'zbekiston fuqarosi о'sтup bergisi nash deganday qilib beraverdeydi lekin ba'zi bir qaltis narsalar ko'rsatmaydi o'zi qalsis ham emas katalogda bor mana shuni ko'rsam maylimi desa yo'q deydi nima uchun men bergim kelmayapti deganday qiladi lekin boraversangiz siz jiddiy bir ish qilayotganingizni ko'rsangiz har xil arxiv tizimlarida ishlab ko'rganman odam faktori odam omili juda judayam rossiyada kuchlida odam omili deganim o'sha bir kishi o'tiradida hal qiladi siz nimani o'qish o'qimasligingiz masalan yaponiyaga borasiz katalogda bormi so'raysiz qonun bo'yicha ular sizga shuni berishi shart mm -hmm, mm -hmm, majbur mm -hmm. ya'ni um, maxfiy hujjat bo'lmasa ochiq uh, berish kerak siz olim bo'lishingiz ham shart emas siz xohlagan fuqaro bo'lishingiz mumkin hatto chet el fuqarosi bo'lishingiz mumkin ochiq hujjat ko'rsatilishi shart mm -hmm. britaniyada umuman bemalol oldindan tanlab e, ariza topshirib qo'yasiz borganingizda papkalar kutib turadi sizni mm -hmm. fotoapparat olib borsangiz kopiya qilishga ham e, pul to'lash kerak emas bemalol o'tirib xohlasangiz kun davomida o'n mingta rasm tushiring sizga hech kim hech narsa mm -hmm. chegaralamaydi juda ko'p aqsh arxivlarini ko'pi onlayn amerikaga borishingiz shart emas juda bir noyob bir hujjat bo'lmasa pdfde bitta narsani bosasiz uch yuz betlik pdf kompyuteringizga kelib tushadi o'qing o'rganing hamma sharoit borda rossiyada sal qiyin bo'lgan lekin qaysidir ma'noda endi biz tarixchilar ko'pincha masalan konferensiyaga borganda birinchi gaplashadigan narsamiz ham shu birinchi g'iybat qiladigan narsamiz ham shu arxivlar arxiv qiyin arxivga borib nimadir topib kelgan odam qanaqadir e, endi bu yaxshi narsa hisoblanadi yutuq yutuq sifatida xullas juda uzun bo'lib ketdi gapim o'sha arxivlardi yapon e, memuarlarini ko'p o'qiganman aralashtirib yangicha qarab yozganman chunki yaponiyada bu mavzuga ko'proq baribir milliy tarix nuqtai nazaridan qaraladida bu odamlar yaponiya fuqarolari edi bularni sovet ittifoqi qiynadi degan qisqa qilib tushuntirganda yondashuv bor ya'ni ularga uh rahm qilinadi rahm nuqtai nazaridan qaraladi ular bechoralar edi ularni hech qanday qo'lida huquq yo'q edi ularda hech qanday bu bu, bu vaziyatdan chiqib ketish imkoniyati yo'q edi bularni ishlatishdi sovuqda qiynashdi ovqat bermasdan oxiri keyin majbur qaytib keldi majbur qo'yib yuborishdi endi qaytib kelishdi bular shunaqa yaxshi odamlar edi degan nazar bor edi lekin e, men o'zim ham kutmagan bitta narsa endi kitob haqida bitta narsa aytib o'tib ketay topgan narsam hamma asrlar turli davlat asrlari bo'lgan nemislar bo'lgan misol uchun italiyaliklar bo'lgan avstriyaliklar bo'lgan rumin vengerlar bo'lgan shularni ichida qiyoslaganda yaponlar eng oson e, o'rganiladigan en yo'q eng oson yashagan desa ham yani mm, endi de, masalan mm, oson mm, deyish qiyin sibir sharoitida endi yani sibir degani ham noto'g'ri aslida toshkentda ham bo'lgan ular issiqda ham bo'lgan lekin eng kam qiynalgan desak bo'ladi balki o'shalarni orasidada va shunaqa lagerlar bo'lgan sovet fuqarolari nemislardan ko'ra yomonroq yashagan umuman olganda umuman olganda gulаgdagi sovet fuqarolari o'sha dushman asrlardan ko'ra yomonroq yashagan deb aytsa bo'ladida mana shu narsalarni keyin yozganman odamlarga chunki qiziq b odamlar kutmagan narsa bu hali yapon tiliga tarjima qilinmadi lekin yapon tiliga tarjima qilinganda endi umid qilaman yaponlarni ham salgina fikri o'zgaradi b haqida va bu jarayon haqida mana man tarixchilar bu tadqiqot qilishayotganda bitta narsaga har doim qiziqqanman tarix odam qo'li bilan yozilganku qaysidir tadqiqot yoki manbani tarixchilar ishlatayotganda ana shu manbaga ishonish mumkin ekanligini qayerdan bilsak bo'ladi endi uni yo'llari ko'p uh, har bir manbani biz hatto birinchi kurslarga birinchi kurs talabalaridan boshlaymiz manba beramiz endi original emas kopiyasini beramiz mm -hmm. o'pich skanini beramiz va analiz qilish mm -hmm. har bir manbani analiz qilganda birinchi navbatda kim yozgan mm -hmm. yozma manbalar haqida gapiryapmiz nima uchun yozgan qachon yozgan Uh, va bu kichik bir narsa endi bu kichik bu o'sha davrning bir kichik izi desa ham bo'ladi o'sha kichik iziga qarab biz davr haqida jamiyat haqida o'sha yozgan odam haqida yoki uni qabul qilib olgan odam haqida nimalarni o'rgana olamiz deb manbashunoslar bor manbalar bilan shug'ullanadigan odamlar bor manba uh, ya'ni hatto texnik nuqtai nazardan manbaning haqiqatda o'sha davrdan davrda yozilganmi uh, qanaqa materialni ustida yozilgan qog'ozga mm -hmm. yozilganmi mm qanaqa -hmm. qog'ozda yozilgan nima bilan yozilgan uni aniqlaydigan ekspertlar mm ham bor lekin masalan men endi ko'proq yangi tarix bilan shug'ullanganim uchun kamdan kam shubha uyg'onadi menda birinchidan mm -hmm. arxivga boraman mm -hmm. arxivda soxta hujjat bo'lishi ehtimoli juda ham kam bo'ladi chunki mm -hmm. arxivlar bilasiz endi ko'pincha davlat hujjatlari bilan ishlayman men yeah. faqat davlat emas davlat hujjatlari bilan ishlayman ko'pincha davlat hujjatlari davlat idoralarining hujjatlari arxivga ketadi mm -hmm. va keyin masalan oltmish yildan keyin ellik yildan keyin o'ttiz yildan keyin hujjatni o'ziga qarab ochiladi u hujjatlar siz borib o'qiysiz ya'ni shubha uyg'onmaydi lekin shubha uyg'onadigan vaziyatlar ham bo'ladi misol uchun kimdir shaxsiy kolleksiyasidagi hujjatlar bo'lishi mumkin shunaqa vaziyatlar bo'lgan tarixda masalan kimdir soxtalashtirib bironta hujjatni ha <coughs> <coughs> bu hujjat mana masalan uh, bitta misol tanaka memorandumi degan narsa bor deyilganda uh -huh. De yigirma yettinchi yilda yaponiyaning bosh vaziri tanaka giichi degan general bo'lgan o'zi u uh, rus tilini juda yaxshi bilgan sssr uh -huh. emas hatto o'sha chor rossiyasi davrida rossiyada borib uh, ishlagan armiya bilan uh, hamkorlik qilgan atashе bo'lgan yoshligida xullas o'sha odam memorandum yozgan degan tushuncha borda uh -huh. ya'ni memorandumda ochiqcha imperatorga biz xitoyning ba'zi bir nimalarini olishimiz kerak olmasak biz kelajagimiz kelajagimizni ta'minlay olmaymiz chunki bizga resurs kerak degan memorandum endi qisqa ma'nosi shunday deyilgan va hozirda hech kim ishonmaydi u narsani haqiqatligiga chunki uni analiz qilishgan tahlil qilishgan u narsani xo'p aytaylik manbashunos yo'q deylik qog'ozini siyohini va hokazoini aniqlash mumkin emas undan keyin o'qib ko'rasiz tilini o'rganasiz tanaka memorandumini aynan soxta ekanligini yapon davlat hujjatlari unday tilda yozilmasligidan aniqlashganda hmm. yo xato bo'ladi misol uchun bosh vazir imperatorga berayotgan hujjatida xato bo'lishi mumkinmi misol uchun yo'q umuman mumkin emas umuman aqlga sig'maydigan narsa keyin ham yapon tilida masalan imperatorga imperator nomiga yozilgan hujjatlarda ma'lum bir til ishlatiladi tushunib turibman masalan turli xil yo'llar bilan aniqlash mumkinda bu narsani birdaniga anaqa bilan solishtirib qoldim man o'zim markaziy bankda ishlarardimda ikki yil oldin presedatelga hamma hujjat yuborsa hamma bitta shriftda shriftni razmeri ham hammada bir xil bo'lishi kerak edi bir xil qog'ozda yuborardida o'shandan u yerda ham xuddi shunaqa bo'lgan shekilli masalan endi siz davlat idorasida ishlaganman deyapsiz o'sha blanklar chernovoy variantdan o'tgandan keyin bos blankka bosilishi kerak bo'lganda bilasiz har bir blank o'zini raqami bo'ladi nima uchun chunki aynan o'sha maqsadda har bir blank raqami borligi ya'ni bu blank haqiqatda e, sanalganligi o'sha raqamlar ichida bitta blank boshqa yoqqa ketsa demak nimadir bo'lganini bildiradi tarixda ham xuddi shunday arxivda ham shunday blankdami haqiqatdan davlat tomonidan bosilgan blank blank nomeri bormi mm -hmm. e, masalan o'sha paytda ishlatilgan mashina e, mashinkalar bo'lgan e, yozish mashinkasi пеchatnaя mashinka o'shanda bosilganmi mm -hmm. eh, va hokazo endi ming xil masalan analiz qilib uni aniqlash mumkin manba haqiqatdan hozirgi bizni davrimizda masalan juda juda kam chunki birdaniga uni bittada ko'rib bu soxta deydigan odamlar ko'pda mm ho'p -hmm. <n> aytaylik to'g'ri qog'ozda to'g'ri siyoh <Fourth> bilan yozilgan o'sha paytlarda lekin ana o'sha paytni o'zi ma'lumotni o'zini boshqacha interpretatsiya qilib yozgan bo'lishi mumkinku odamlar chunki masalan hozirgi paytda ko'rib turibmiz uh, maktab uh, maktab uchun beriladigan tarix kitoblarida ham уje hozirgi hozirda paydo bo'layotgan tarixni boshqacha interpretatsiya qilib maktablarga ber yoyapti mm. mana masalan bizadan hozirgi ikki ming yigirma uchinchi yildan ellik yil o'tsin yuz yil o'tsin o'sha yuz yil keyingi tarixchilar qanaqa qilib mana hozir bo'layotgan voqealar uh, interpretatsiyasi qiyshuv ketganligini aniqlay oladi bu uh juda oson buni qilish birinchidan eng birinchi qiladigan uh, ishimiz tarixchi sifatida biz bitta manbaga ishonmaymiz hech uh qachon -huh. masalan o'sha meni kitobimda ham misol keltirdim agar men faqat yapon memorlarini o'qiganimda men ham o'shanday bir a bechoralar ekan degan bir, bir tarix yozgan bo'lardimda aslida bu yoqda sovet uh, hujjatlarini ko'rib turibman bitta emasda juda ko'p hujjat chiqib kelyapti yaponlar o'lmasin yaponlar hatto nemislar o'lmasin bo'lmasa urushda otib o'ldirgan endi asr tushgandan keyin o'ldirib bo'lmaydi chunki davlatni obro'siga da putur yetadi ya'ni va undan tashqari o'sha yaponlarga qilingan g'amxo'rlik haqiqatda hujjatda bor hmm. sovet uh, davlati biz qanchalik sovet davlatiga tanqidiy qarashimiz mumkin lekin davlat hujjatlari birinchi navbatda u faqat davlat xizmatchilari ko'radigan narsa ular bir narsani qo'shib yoki bir narsani o'zgartirishi mumkin ozgina lekin baribir mm -hmm. ular ham o'zini rahbari oldida mas'uliyati borku oylab yillab rahbariga noto'g'ri ma'lumot bermaydiku to'g'rimi demak shundan kelib chiqadiki bu hujjatga ishonsa bo'ladi chunki ular biladi mm -hmm. qachondir balkim kimdir qaysidir tarixchi ellik yil keyin shu hujjatni o'qish mumkin deydi lekin ellik yildan keyin hamma narsa o'zgarib ketgan bo'ladi mm -hmm. o'sha paytda o'sha o'sha joyda o'sha vaqt uchun bu hujjat taqiqat bo'lgan va tarixchi sifatida masalan biz bunga ishonsak yapon memorlariga ishonsak shunda ham bitta memor o'qimaymiz ko'proq o'qiymiz sample size degan narsa bor mm -hmm. bularni umumiy bitta fikrini olamiz keyin bu bilan qiyoslaymiz mm -hmm. keyin uchinchi narsa bilan qiyoslaymiz mm -hmm. britaniya arxiviga bordim umuman kutilmaganda ilmiy rahbar yaxshi bo'lsa bitta misol ilmiy rahbarim aytdi bor britaniya arxivlariga ham borgin dedi nima qilaman britaniyani o'rganmayapman yo'q borgin dedi juda yaxshi aytgan yaxshi maslahat bergan chunki britaniyaning masalan fo degan fayllar bor foreign office diplomatik diplomatik cable deydi inglizchada diplomatik telegrammalar dunyoning har bir nuqtasida elchixona borku endi britaniyaning ayniqsa elchixonasi britaniyaga aloqasi ozgina bo'lsa ham aloqasi bor narsalar haqida ular yozaverganda bet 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 hatto mana shu meni mavzuim bo'yicha ham bir nechta papka narsa topib olganman o'tirib o'qiganman keyin hmm. bular britaniyaliklar bular yaponlar asra olmagan ikkala tomon bilan ham ishlayapti chunki u paytlar hali ittifoq bilan ham sovet ittifoqi bilan ham munosabatlari nisbatan yaxshi bo'lgan chunki urushdan endi birga chiqishdi birgalikda gitler gitler gitlerni yengishdi e... yaponlar bilan ham ishlashyapti şey b sovuq urush boshlanyapti lekin sovuq urush hali juda sovib ketgani yo'q judayam qiziq analiz uchinchi tomonni analiz xullas misol keltirgan misolimni maqsadi biron bir narsani to'liq yoki haqiqatga maksimal yaqin yuz foiz haqiqat aytolmaymiz biz chunki biz u davrda yashamaganmiz biz ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz lekin tarixchining ishi maksimal haqiqatga yaqin narsani yetkazib berish va u o'shaning birinchi yo'li bir nechta odamning nuqtai nazari bir nechta turdagi hujjat ba'zida tirik odam o'sha narsani ko'rgan odam bo'lsa borib intervyu ham qilasiz uning ham gapini olasiz masalan men o'sha asrlarda intervyu ham qilganman ya'ni suhbat qilganman borib xullas keyin hammasidan keyin bir haqiqatga ancha yaqin bir xulosa qilsangiz bo'ladida ular asrlar yaponiyadami yaponiyadan уже qaytib kelgan hozir juda kam qoldi ular chunki ular asosan yigirmanchi yillarda tug'ilgan yaponlar juda uzoq yashaydi masalan boshqa davlatda bo'lganda menimcha o'lib ketgan bo'lardi hammasi hozirda besh mingda atrofida besh ming bilan o'n ming, bila, um ming atrofida aniq bilmaymiz bor lekin hammasini yoshi to'qson beshdan oshgan hozir <hazır> ya'ni ancha ancha yoshi katta ya'ni uh, aytmoqchi bo'lganim manba bor siz hozir ko'tarayotgan savol salgina o'zim hali nima deydi hali siz berib bo'lmagan savolingizni sal javob berib boshlasam tarixchining ishi qanday qilinadi degan uh, narsagada manba bor talqin bor tarixchining <hazır> <hazır> asosiy ikkita tayanadigan narsasi manba manbani o'zgartirib bo'lmaydi soxtalashtirib bo'lmaydi dedik kimdir soxtalashtirishi mumkin lekin uni osongina soxtalashtirilganini aniqlash mumkin manba bor deylik manbani maksimal qo'ldan kelganicha xilma xil manbalardan biron e, bir bo'lib o'tgan narsa haqida iloji boricha to'liq iloji boricha haqiqatga yaqin xulosa qiladi lekin talqin degan narsa bor bu tarixchining o'zining talqini <laughs> xalqin nafaqat manbani olib uni nima yozilganini shunchaki bu bunday deyapti bu bunday deyapti demaydi tarixchi biron narsa yozishdan oldin nimanidir o'zi tushunishni xohlaydi ya'ni yaxshi tarixchi birinchi navbatda savol bilan boshlaydi o'zi bilmaydi javobini gipotezasi bo'ladi ya'ni gipotezasi taxmin desak bo'ladi ya'ni menimcha mana shu bo'lsa kerak sababi deb o'ylaydi o'zi keyin boradida arxivga kiradi yoki boshqa manbalari ko'radi masalan qaysidir ma'noda tarixning boshqa fanlarga yaqin yoki ya o'xshash uslubida bu masalan fiziklar yoki kimyogarlar yoki biologlar laboratoriyada ishlaydiganlar bitta g'oyasi bo'ladi shunaqa bo'lsa kerak degan gipotezasi bo'ladi ular keyin eksperiment qiladi hmm, eksperiment natijalarini yozadi yani, endi juda sodda qiyoslash bu leken, bizde şu, bizde hmm. lekin bizda shu bizni eksperimentlarimiz arxivda bo'ladi lekin tarixchining roli juda ham katta masalan eksperiment qanday bo'lsa shunday yozadi fiziklar misol uchun tarixchi baribir tarixchini qo'lida ko'proq erkinlik bor e, manbalar nima deyotganini qanday talqin qilish tarixchi ba'zida o'ziga e, endi hamma tarixchi qiladi bu narsani o'ziga qiziq o'zi uchun muhim va o'zi xohlagan hatto ko'p vaziyatlarda o'zi xohlagan xulosani chiqarib yozishi ham mumkin va siz aytishingiz mumkin rostdan unaqa bo'ladigan bo'lsa tarix u человеческий faктr tarix masalan romandan nima farqi bor deyishingiz mumkin va u savolingizga javob boshqa tarixchilar qo'ymaydi u tarixchiga o'sha mm -hmm. ishni qilishga chunki e, universitet o'zini o'zi -uzu boshqaradigan organ bo'lsa endi universitet bu haqiqatdan mavjud konkret bir narsa binolardan tashkil topgan lekin konkret bo'lmagan narsa ham bor bu olimlar hamjamiyati olimlar hamjamiyati har bir chop qilinadigan narsa oxiri maqola bo'lib chiqadi yoki kitob bo'lib chiqdimi u boshqa olimlar tomonidan chop qilinsin degan qarorsiz chop qilinmaydi ha demak chiqarish просто chiqarib yuborish mumkin emas birinchi shu jamoatdan одобрение olasiz unaqa deydigan bo'lsak ular hammaligisi obyektiv analiz qilgani harakat qiladi keyin hamma ha yaxshi chiqdi bu double uh, obyektiv chirevie deyiladi inglizcha mm. gapingizni bildim double blind pi reviu degani ikkita tomondan ham hech kim kim kimligini bilmaydi masalan yozgan odam ham buni kim revieu qilayotganini bilmaydi i o'rtaga tashlanadi muallif kimligini mm. uh, bilmaydi ya'ni masalan men o'zim jurnalda ham muharrir bo'lib ishlayman ilmiy jurnalda japan forum endi yapon shunoslik jurnali bizga keladi masalan maqolalar maqola qo'lyozma deymiz biz hali qo'lyozma darajasida bo'ladi u biz bilamiz muallif kimligini lekin masalan o'qib ko'rib birinchi o'zimiz bir ko'z yugurtiramiz reviewga tayyormi review so'zini qanday o'zbekh o'zbekchalashtirsabl tahlil tahrir tahlil taqriz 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 taqrizga tayyormi yo'qmi taqrizga tayyormi yo'qmini endi juda oson aniqlasa bo'ladi ba'zida masalan juda yomon yozilgan bo'ladi xatolari ko'p bo'ladi agar hamma narsasi yaxshi bo'lsa keyin masalan u mavzuga eng yaqin odamni eng yaqin ikkita ba'zida uchta mutaxassis masalan aynan o'sha mavzu bo'yicha ishlab kelgan odamlarga yuboriladi lekin mm -hmm. yuborganda maqolaning hech qayerida muallif kimligi aniqlab bo'lmaydi mm -hmm. taxmin qilishi mumkin shu bo'lsa kerak stil bo'yicha lekin yoki masalan googleda qarash mumkin nimalar yozgan oldin lekin ochiqdan ochiq aytilmaydida va ya'ni o'sha aytganimdek taqrizchi muallif kimligini bilmaydi muallif taqischi kimligini bilmaydi mm -hmm. ular keyin o'qib uh, ko'radida xulosa beradi xulosa mm -hmm. ko'pincha agar juda yomon yozilgan narsa bo'lmasa xulosa ko'pincha bosish kerak deydi masalan mavzu qiziq um, lekin masalan kamchiliklar bor deydi kamchiliklar keyin biz o'rtada endi vositachi bo'lib muallifga jo'natamiz muallif ko'rib chiqadi keyin tahlidchilardan bittasiga yana jo'natiladi mm -hmm. qoniqarli desa ya'ni haqiqatdan o'zgartirishlar kiritildi desa keyin bosiladi mm -hmm. ya'ni shunchaki masalan men boya aytganimdek to'rtta manbani yig'ib o'zimga kerakli xulosani oldindan yozib qo'yib keyin uni unga mana manba ham bor deb manba topib bir narsa yozsam bu mavzuni biladigan odam ya'ni masalan meni mavzuyim bo'yicha bo'lsa meni mavzuyim bo'yicha dunyoda bir to'rt beshta meni mavzuyimni juda yaxshi biladigan odamlar bor u odamlarga boradi u narsa ular o'qiydida yo'q bo'lmaydi bu deydi masalan agar shunaqa qilgan va bosilmay ba qolib ketadi mm -hmm, mm -hmm. ya'ni taqrizni asosiy maqsadi ham shu mm -hmm, uh, shunaqa mm -hmm. shuning uchun hozir tarix haqida gaplashdik manbalarni tekshirish analiz qilish solishtirish haqida o'sha payt uh, hayolimga keladigan narsa bizanikilar ya'ni bizani uh, xalqda hozir bitta judayham katta muammo bor Uh, umuman yoki manbalarga ishonishmaydi mana odamlar bor tarixchilar bor uh, arxeologlar paleontologlar bor hayotini mana shu tadqiqotlarga tikkan odamlar bor ularni ishlariga ishonishmaydi va qanaqadir uh, uh, yoshligidan uh, nima deydi jamiyatni uh, e просто eshitib kelgan qanaqadir gaplariga ishonishadi yoki facebookka ishonishadi yoki facebookka ishonishadi haligi qaysidir memda o'qib qolishadi yoki kartinkada o'qib qolishadi o'sha narsaga ishonib yurishadi um, nima deb o'ylaysiz mana hozirgi holatimizdan mana shu odamlar manbalarni tekshirishmaydi ham manbalarga nafaqat ishonishmaydi o'zi ham tekshirmaydi nimadir deyotganda masalan uh, a bu b deyotganda argumentatsiya ham qilmaydida o'zini qanaqadir manbadan mana shu fikrni oldim deb ham chiqib kelmaydi mana shu holatimizdan o'ylaymanki har bir jamiyat shu holatda bo'lgan bir payt keyin rivojlanib ketgan hozir ham bor rivojlangan jamiyatlarda ham b hozir ham bor lekin ularni orasida mana shu argumentatsiyaga beriladigan odamlar ham ko'pda masalan mana shu holatdan manbalarni rostdan to'g'ri ishlatadigan holatgacha yetib kelish uchun qanaqa mexanizmlarni ishlatish kerak ekan meni shaxsiy fikrimni so'raydigan bo'lsangiz endi men sizga yana savol bilan javob berishim mumkin savolingizga kerakmi shu narsa degan savol ham bo'ladi bo'ladi ya'ni mutaxassis bo'lmagan odam umuman jamiyat vakili qanchalik o'sha tarixni to'liq talqin qilishi shart va qanchalik shu tarixni to'liq bilishi kerak degan savol ham tug'iladida chunki endi men qaysi tomondan yondashyapman masalaga meni pozitsiyam fikrim biz xohlasak ham qanchalik bu odamlarga qayta qayta isbotlasak ham ularni orasida katta qismi baribir biz aytganimizga baribir ishonmaydi va baribir shubha ostiga olaveradi ya'ni har bir odam o'zi uchun qulay bir voqelik uh, yaratadi aqlida ayniqsa yosh o'tavergan sayin bu voqelik qotadida mm -hmm. uh, uh, mm -hmm. uh, va keyin unga qarshi bo'lgan agar juda ochiq fikrli odam bo'lmasa unga qarshi bo'lgan fikrlarni hammasi o'sha qotgan devorga kelib urilib qaytib ketaveradi to'pdek koptokka o'xshab va endi siz katta savol ko'taryapsiz bu yerda chunki tarixchi shu narsani qilishi kerak emasmi tarixchi nimadir bir yo'lini ishlab chiqishi kerak emasmi odamlarda tarixga nisbatan endi biz tarix haqida gapiryapmiz mm -hmm. boshqa fanlar ham bo'lishi mumkin tarixga nisbatan ishonch ko'proq bo'lsin manbalarga nisbatan ishonch mm -hmm. yoki hurmat ko'proq bo'lsin deb shaxsan men odamlarda o'sha ishonch juda judaham yuqori bo'lib ketishiga ishonmayman baribir bari bari. ya'ni qanday javob berish kerak bu narsaga balki jamiyat baribir o'zi ishonadigan narsasini o'zini manbalarini o'zini facebookini o'zini masalan ra kimdir radiodan oladi kimdir televizordan oladi hozirda kimdir masalan tiktokdan oladi ma'lumotini mm -hmm. yoki gazetalardan olishi mumkin baribir qilaveradi va olimlar baribir o'zini ishini agar ularni jamiyat ulardan talab qilmasa jamiyat talab qilishi mumkin masalan bahsli vaziyat bo'lganda tarixchilar hatto sudlarda ko'rsatma bergan paytlari bo'gan hmm. masalan halokost hmm. bo'yicha richard evans e, sudda haqiqatdan mutaxassis sifatida kelib sudyalarga su yoki присяжный e, um, nima deyiladi o'zbekchada hayot hayat hayat vakillarig endi britaniya yoki amerikada sud tizimi shunday hayatga hayat vakillari yani hayat ular bilasiz aholi orasidan tanlanadigan odamlar ularga ma'lumot beradi chunki ular rostdan tarixchi emas unaqa vaziyat bo'lmasa menimcha tarixchi tarixchiligini tarih, qilishi kerak odamlarda tarixga bo'lgan hurmat yoki manbalarga bo'lgan hurmat jamiyatdagi boshqa yo'llar bilan boshqa omillar bilan baribir o'zi qaysidir darajaga yetadi uh, oxir oqibatda deb hisoblayman balki meni javobim juda pessimist javobdir uh, bo'lishi mumkin chunki uh, nega o'zi masalan mani bu narsa xavotirga soladi nafaqat uh, tarix bo'yicha masalan nafaqat odamlar tarixini bilishi uchun yoki masalan tarix haqida jin jinni narsalar gapirmasligi uchun e, masalan agarda odamlar nafaqat tarix sohasida balki boshqa istalgan sohada nimadir gapirishni oldin manbani tekshiradigan bo'lsa yoki masalan o'zi kelib chiqishi haqida manbalarni tekshirgan bo'lsa to'g'ridan ya'ni kelajakdan kelayotgan yangi ma'lumotni qabul qilishdan oldin uni qabul qilishdan oldin analiz qilishni o'rgangan bo'lardida chunki orqada fundamenti bo'ladi istalgan sohada hmm, tarix bo'yichami там siyosat siyosat bo'yichami to'g'ri agarda orqasida fundamenti bor bo'lsa ya'ni hayotda rostdan ham nima bo'lgan nima ro'y berganligini tushunib tursa hmm. mana shu fundament orqali yangi kelayotgan ma'lumotni filtrdan o'tkazib oladida o'shanga bu mavzuni nafaqat siz tarixchi bilan boshqa odamlar bilan muhokama suhbat qilib ko'rgani harakat qilamiz masalan qanaqadir formula chiqarib kelish uchun siz hozir endi men ketaversam ham bo'ladi chunki siz meni bu yoqqa kelib eng aytishim kerak bo'lgan narsani aytib bo'ldingiz ya'ni tarixchini vazifasi ham shunda aslida lekin ya'ni tarixchini vazifasi nimada deganingiz hozir siz aytgan narsa tarixchi jamiyatda fikrlar yoki faktlar yoki o'sha bilimlarning haqiqatga yaqin yaqin emasligini aniqlab beruvchi odam xuddi boshqa ekspertlardek ba'zi bir ekspertlar ko'proq jamiyat ko'zida bo'ladi masalan siyosatshunoslar boshqalar mm -hmm. tarixchilar ham endi oz moz shunaqa lekin masalan ba'zi ekspertlar o'zini ishini qiladi ularni ish qilayotgani ko'rinmaydi ham misol uchun kardioxirurg ishini qilib yuraveradi mm -hmm. lekin hech kim kardiokirurgni masalan siz kardiokirurgga bu safsata demaydi yuragi og'rib qolsa boradi kardiokirurg davolab chiqarib yuboradida ya'ni aytmoqchi bo'lganim tarixchilarning ham mutaxassis sifatida roli aynan o'shanga o'xshaydi jamiyatda biron bir bahsli mavzu bo'lsin shu bahsli mavzu bo'yicha haqiqatga yaqin yoki yaqin emasligini aniqlab berish uning vazifasi e, va agar hamma tarixchilarni to'g'ri hurmat e, bilan tarixchilar fikriga yondashsa va hammada o'sha siz aytgandek critical thinking e, tanqidiy fikr rivojlangan bo'lsa fact checking agar kuchli bo'lsa aslida tarixchini unday bir har bir vaziyatda tarixchini bir joyga chaqirib bir narsa qilishga hojat ham qolmaydi chunki mm -hmm. odamlarni o'zida bo'ladi bu narsa afsuski bu nafaqat o'zbekiston <laughs> <Am>, hamma joyda <laughs> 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 misolini ko'rdik <laughs> breksit yoki tramp saylanishi bular bitta narsani isboti ya'ni um, odamlar qaysidir xoh xoh yanglish fikr bo'lsin no. u yanglish fikr bo'lishi ham no. mumkin yanglish fikrga ishonib qo'ygandan keyin va katta massa odam ko'p odam biron bir yanglish fikrga ishonib qo'ygandan keyin misol uchun breksit misolida britaniyada ularni to'xtatish juda to'xtatish emas qandaydir ular baribir siyosatga ta'sirini o'tkazadi tushunyapsizmi va tarixchilar bu joyda tarixchilar rolini biz judayam ko'kka ko'tarib yuborishimiz kerak emas tarixchini tarixchilar har doim gapirib kelgan har doim yozib kelgan siyosatchilar baribir o'zini qarorini qabul qiladi ya'ni tarixdan biz biron narsa o'rganamizmi xatolarni takrorlamaslik uchun harakat qilamizmi degan savolga ham javob shu tarixchilar siyosatchi emas ular ba'zi bir tarixchi bo'lib keyin siyosatchi bo'lganlar bor juda kam bor narsani beradi siyosatchilar baribir риlari bilan xohlagan narsasini qiladi xuddi shunday odamlar ham o'zi xohlagan narsaga ishonadi birovni majburlab bir narsaga ishontirib bo'lmaydi shuni aytmoqchiman nima deb o'ylaysiz man masalan mana manbu degan mm. soha bor dedingiz maktablarda mm. uh, de, kichkina bolalarga uh, universitetlarda ham uh, masalan sekin sekin qiyinchiligini uh, oshirib borib manbalarni ishlatish darsini o'tishni boshlashsa masalan uh, istal qanaqadir sistema o'ylab topilsada manba shunoslik degan dars kiritilsa ya'ni uh, istalgan gapirilgan gapni uh, isbotini topib Hmm. keyin yana bir marta argumentatsiya qilish bu mana manbashunos to'liq ishi qanaqa manbashunoslar endi ko'proq aynan manbalar bo'yicha masalan qo'lyozmalar bo'yicha ishlaydigan odamlar bor ularni ishi o'sha manbalarni saqlash uh, ularni nima uh, deydi kerak bo'lsa masalan ular haqqoniy yoki haqqoniy emasligni ha, uh, sal bosh murakkabroq ekan murakkab endi manba shuna siz ko'proq fakt cheking haqida gapiryapsiz ha tasavvur qiling mana maktabdan boshlab bolalarga uh, fakt cheking o'rgatilsa o'rgatilishi kerak yaxshi bo'ladi uh, hozir adashmasam una unaqa narsa yo'q unaqa praktika yo'q hech uh, agarda o'ylashim bo'yicha mana hozirgi kichkina bolalar maktab uh, bog'chadan endi chiqib kelayotgan bolalarni sekin sekin oson yo'llar bilan fakt chekingga o'rgatsak butun barcha davlatlarda de. shunchaki hmm. şun shunaqa dars paydo bo'lsa balki keyingi avlodda uh, ancha muncha narsaga bemalol bunaqa ishonib qo'yadigan xalq uh, miqdori kamaysa kerak deb o'ylayman bo'lishi mumkin endi qanchalik um, yosh juda yosh uh, bolalardan boshlash kerak va qanchalik buni alohida fan qilib o'rgatish kerak buni men bilmayman chunki maktablarda usul boshqa um, balki umuman olganda masalan maktab o'qituvchilari yoki maktab tizimida o'qituvchilar shu narsaga ko'proq e'tibor qaratish kerak bolalarga masalan qiziqarli va o'yin tarzida biron bir narsani to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlashni o'rgatib borish kerak nafaqat bitta manbashunoslik fanida yoki tarix fanida yoki sotsiologiya o'sha jamoa jamoa jamiyatshunoslik fanida balki har bir o'qituvchi xohi matematik bo'lsin matematikada juda qulay chunki ba'zi bir teoremalar isbotini ko'rsatayotgan paytda mana isbotlash mumkin degan ma'noda agar bolalarda endi yana baribir o'sha narsaga borib taqiladi bu tanqidiy fikr tanqidiy fikr degani masalan oldingizga qo'ygan narsani boricha qabul qilmasik h balki bunaqa emasdir balki boshqa tomoni bordir bu bu juda yam yaxshi ko'nikmakerak matematikada shu narsasi yaxshi masalan javobni tushuntirsangiz ham yozib qo'yishingiz mumkin emas agarda isbotni yozib bermasangiz qabul qilinmaydi javob любой testni shunaqa edi oldin xuddi shunday temadan o'tib ketib qoldik hmm. manga masalan man o'zim ham yaponiya madaniyatini fanatiman muxlisiman butun umr borgim kelar edi lekin viza olish juda ham qiyin bilaman hayron yeah. qolasiz <laughs> yaponiya <laughs> <laughs> vizasi eng oson vizalardan va agar hamma hujjatingizni to'g'ri qilsangiz va yaponiy elchixonasi yaponiya elchixonasi nafaqat o'zbekistonda hamma joyda eng muloyim eng sizga yaxshi hmm. muomala qiladigan va yordam beradigan odamlardan hmm. deb meni tajribamda hmm. man chunki xitoyda uh, o'qib turgan paytim o'sha kanikulda yaponiyaga ya o'tib ketsammikan borib kelsammikan deb o'ylavdim shu sal o'rganishlar o'tkazganimdan keyin qarasam ancha muncha narsa qilish kerak edi hmm. adashmasam yaponiyadan sizni birinchidan kimdir taklif qilish kerak unaqa bo'lsa osonroq bo'ladi to'g'ri ha и o'shanga qiyin ekan deb hali ham borib kelmadim mm -hmm. lekin uh, masalan eski yaponiya uh, madaniyatini muxlisiman masalan samuraylar boshqalar va uh, mm -hmm. telegram kanalingizni o'qib turaman bilishim bo'yicha -e bir geyshalar haqida yozgandingiz mm -hmm. tred uh, mana bu tadqiqotizdan tashqarida chiqib qolgan qanaqadir qo'shimcha tadqiqot bo'lganmi yoki nima deydi endi tadqiqot deb bo'lmaydi bu narsani men gh tadqiqot qilmaganman ha lekin baribir o'sha davlat ustida ishlaganim uchun u davlatga qiziqqanim uchun boshqa talaba bo'lmagan yoki men bilan bir xil ish qilmaydigan umuman akademiya ilmiy universitetdan uzoq odamlar bilan ham baribir yaponiya haqida ko'p so'zlashishga to'g'ri kelgani uchun o'zimga ham qiziq bo'lgani uchun yaponiyaga oid juda keng narsalar o'qishga harakat qilganman uzoq yillardan beri har doim xohlagan nuqtada bitta yaponiya haqida kitob o'qiyotgan bo'lamanda o'zimi majbur qilaman ba'zida o'qigim kelmasa ham o'qib o'qishim kerak deyman chunki endi odam bir balandparvoz bir nom bilan yaponiya tarixi bo'yicha o'qituvchi yoki professor degan nom bilan o'zini jamiyat oldiga chiqaryaptimi shunga yarasha baribir bilim bo'lishi kerak albatta hamma narsani bilib bo'lmaydi biz hamma mutaxassislar kabi tarixchilarda ham ixtisoslashishimiz kerak ixtisoslashmasdan turib juda tor doirada ishlamasdan turib yangilik yaratib bo'lmaydi o'zi lekin ayni paytda baribir tasavvur kengroq bo'lishi kerak mm -hmm. ayniqsa yashab ko'rgandan keyin turli masalan joylarga borib ko'rgandan keyin madaniy masalan mahsulotlar xohi hok, filmlar bo'lsin musiqa bo'lsin dramalar bo'lsin manga bo'lsin anime bo'lsin o'shalarni hammasini o'rganishga harakat qilamiz va masalan geyshalar menga ham qiziq men borib hatto kyotada ko'rgan paytlarimda ham qiziq bo'lgan rostdan men ham xuddi boshqa o'zbekistonliklardek birinchi borganimda tasavvurim bo'lmagan o'sha stereoтip qarashlarim bo'lgan bular hammasi fohisha degan qarash borda endi tred yozishimdan birinchi kinolarda ham shunaqa beriladida ko'pincha mm. mm. tred yozishimdan maqsadim aynan shu edi ya'ni i, bu yaxshi misol nimaga bilasizmi bu tarixchining bitta juda muhim vazifasi miflarni parchalash chunki mm. um, mif juda ham osonda mif juda ham qiziqarli bo'ladi mif endi afsona deymizmi yuz foiz afsona so'ziga yeah, ham to'g'ri kelmaydin afsona bu legenda a mif mm. chcho'pchakmi cho'pchak sal uh, cho'pchak degan so'zni ishlatsa qanaqadir bo'lib qoladi juda uh, oddiy sodda tepadan qaraganday bo'lib qoladi bu cho'pchak deganday de. mif lekin mif aynan cho'pchak bo'lishi shart emas mif har bir davlat har bir jamiyat miflar ustiga qurilgan hmm. bu narsani masalan endi uni yaxshi bilasizlar Uh, xo'p mif so'zini ishlataylik mayli men endi o'zim o'zimga o'zim hozir um, bo' itterda yozamanodm bemalol ruscha yozma deymanda keyin o'zimn <laughs> ruscha gapirib o'tirsam kulguli bo'ladi lekin mif deylik o'sha miflarni parchalash yoki miflarni parchalamagan holda ham uh, siz o'ylaganchalik oson emas degan uh, bir xulosalar berib turish odamlarga chunki hmm. um, miflar oson miflar tushunarli tangai <laughs> savollarga oson javob beradi va umuman olganda dunyoni juda bir murakkab dunyoni yoki juda bir murakkab jamiyatni yaponiyadagi murakkab har bir jamiyat murakkab oson narsalarga aylantirib qo'ydi ha yaponlar hammasi robotlarga o'xshaydi gechlar hammasi fohisha ya'ni ekspertni vazifasi asosiy vazifalardan bittasi ham shu o'sha siz aytgandek jamiyatdagi tanqidiy fikrlash e, darajasini ko'tarish bilan bir paytda odamlarga e, kerak bo'lsa qiziqarli qilib faktlar berishda işte, aytish yo'q bunaqa emas ekan u deb hmm. odamlarda tangani boshqa tarafini ko'rsatib turish kerak o'sha o'shaning e, e, uchun birinchi shu vaqtda yozgan edim ya'ni geyshalar bu rostdan faqat fohishlar emas bularni hmm. asosiy qiladigan ishi hmm. şey. hmm. um, mehmonlarga mehmonlarni o'tkazish va bu faqat o'sha o'sha ish bilan emas ayniqsa is o'sha ish eng asosiy ish ham emas ya'ni o'sha xizmat masalan jinsiy xizmat deylik ko'proq musiqa yordamida raqs yordamida ko'proq masalan ular soqiylik qilib turadi saki quyib berib turadi shirin suhbat quradi uh, masalan uh, salgina vaqtini yaxshi o'tkazish uchun o'sha paytdanchi uh, mana xitoyda ham yaponiyada ham o'sha paytdan mana geyshalar nafaqat o'sha jinsiy xizmat hattoki suhbat etkenzi, ju, borku, yani borasiz, a, a va aytganingizdek soqiylik qilib turgani uchun o'sha paytdan ktvr borku hozirgi paytda ya'ni karaokega borasiz ayollarni yoningizga o'tqazib qo'yishadi va ular bilan shunchaki gaplashib kulib oh. karaoke etib там ichishib o'tirasiz boshqa narsa yo'q shunaqa o'sha paytdan saqlanib chunki man xitoyda yashagan paytim ko'rardim mana sizni ham tredingizda o'qiganman agarda geyshalarni xizmatini ishlatadigan odam bo'lsa bu haligi obro'si bor odam puli bor odam deb hisoblanadi man ham xitoyda masalan qaysidir klubga borsak ko'rardim xitoylar kelardi albatta o'zini oldiga o'sha klubdagi qiz ishchilarni o'tqazib qo'yardi ichish uchun nima nima nimasi yaxshi uni unaqanm nega просто тak oldiga o'tkazib qo'yadi nega ular bilan просто ichib gaplashib o'tirish uchun pul to'lashadi deb tushunmasdim sizni aynan o'sha tredngizni o'qigan payt ha o'sha paytdan madaniyati shunchaki saqlanib kelgan ekan deb tushunib qoldim shunday yaponiyada ham hozir buni nima deydi yana ko'rish mumkinda buni izlarini har bir bizga g'alati tuyulgan g'alati tuyulmagan bo'lishi ham mumkin oddiy tuyulgan narsani tagida baribir tarixiy bitta sabab bor yaxshilab agar uni qiziqib ko'rsa misol uchun hozirgi yaponiyada hostis bars degan narsa bor hostis bar degani Um, endi erkak erkaklar uchun e, xostiz bor ayollar uchun osha e, yigitlar xizmat qiladigan joylar shunaqa barga borasiz va masalan erkak kishisiz ishdan chiqdingiz charchagansiz ishingiz e, juda yam qiyin va murakkab e, va u ayol sizni kutib oladi xostiz hostiz degani endi bu mezbon ayol deganda de, to'g'ri tarjima qilsa xuddi sizni uyga kutib olgandek kutib oladi keling yaxshimisiz shirin so'z bilan sizga muomala qiladi ichimlik quyib beradi <xun> <xun> u joylarda ichimliklar birnecha barobar qimmat boshqa joylardan endi unga boradigan odam pul muammo bo'lmaydi ko'pinc va siz xohlagan dardingizni aytasiz unga ichimlik ichasiz salgina o'sha nima deydi stress yechiladi va keyin yaxshi hech qanaqa yaqiniga ham bormaysiz u sizga yaxshi muomala qiladi kuladi jilmayadi ya'ni buni sababi nimada deb o'ylab ko'rish mumkinda buni sababi aynan o'sha yaponiyaning şey e, rivojlanayotgan paytida ya'ni juda tez iqtisodiy o'sish paytida ellik beshinchi yildan yetmish uchinchi yilgacha e, odamlar erkaklar ayniqsa asosan erkaklar ko'chaga e, chiqib ishlab juda ertalabdan juda kechqurun kechgacha ishlagani uchun ayollari bilan deyarli muloqot qilish imkoniyati bo'lmagan hmm. va judayam keskin e, vazifalar bo'linishi bo'lgan oilani ichida ayol bu faqat uyga qaraydi ayol oilaning byudjetini tuzadi ya'ni juda qiziq narsa ko'pchilik bilmaydi erkak hamma oyligini ayolga olib kelib beradi hmm. va ayol har kuni unga pul beradi hmm. hmm. va ba'zida hazillashib eriga hostiga ko'p bormang deb <laughs> lekin pul beradi um, va ayol umuman uyga qaraydi uh -huh. erkak chiqib ketadi ertalabdan ishlaydi va shunaqa shu tizim ancha vaqt davom etgani uchun hozir asta asta parchalanyapti bu narsa otasini tanimaydigan bolalar otasi endi taniydi otasini lekin ko'rmagan hatto haykuyo' she'rlar borku uch e, qatorli sherlar juda e, masalan ma'no juda ko'p ma'noni uchtagina qatorda e, bir nechtagina bo'g'im bilan e, bildiradigan she'rlar bor shularni bittasini to'g'ri tarjima qilsa ishdan kelganimda uxlab yotgan bo'ladi ishga ketayotganimda uxlab yotgan bo'ladi degan ya'ni bu nima haqida desangiz bolasini bolasini ko'rmayapti o'sayotganini shunchalik kech keladi bolasi <gülerim> yotgan <gülerim> bo'ladi ertalab turayotganda shunchalik erta ketadi bola hali ham yotgan bo'ladi ya'ni buni natijasida oilaning ichidagi sharoit yaxshi bo'lmaydida sog'lom bo'lib hamma oilada <gülerim> emas endi ko'pchilik oilalarda va mehr yo'q va erkak o'sha mehrni borib oladi tushunyapsmi mm xuddi shunday qaysidir ma'noda geyshalarning bu hozirgi zamondagi izi desa ham bo'ladi to'g'ri mm -hmm. mm -hmm. to'g'ri o'zi e, mana ular bizdan ancha boshqachaku e, butun umr mana yaponiyaliklarni e, madaniyati va masalan qanaqadir e, tele radio te shoulari e, umuman boshqa dunyoga g'alati ko'rinadigan shoulari borku yoki masalan reklamalari bor yoki odatlari bor там restoranlari ham g'alati restoran biza uchun g'alati tuyuladigan restoranlari bor har doim o'ylardimki ular butun boshqa dunyodan ajralib turgani uchun ularni madaniyati umuman boshqacha rivojlangan va masalan butun boshqa dunyoni ta'siri ularga ta'sir etmagani uchun ularda butun boshqachasiga hamma narsa rivojlangan keyingina biz mana oshui rivojlanib bo'lgan mustaqil qanaqadir madaniyatni ko'rishni boshladik internet internet paydo bo'lganda uh, faqat shundamikan sabab yoki yaponiyani uh, qanaqadir boshqacha faktori bormi u ham bitta mif ya'ni yaponiya juda judayam boshqacha degan ya'ni bu juda judayam ayniqsa g'arbda g'arbliklar orasida keng tarqalgan narsada men talabalarim orasida ko'p ko'raman bu narsani uh, ko'pchilik yaponiya haqida yaxshi tasavvurga ham ega emasda mm. yaponiya haqida ayniqsa britaniyaliklaryaponlar Yapon, yaponiya haqida bir qanaqadir juda bir g'alati joy degan uh, tasavvuri ham bor ko'pchilik bilishmaydiki hatto yaponiyani masalan britaniya bilan ochiqcha savol beraman birinchi darsda birinchi birinchi ikkinchi kurs talabalariga sizningcha yaponiya britaniyadan kattami deyman mm. hududi bo'yicha yo'q deydi aslida katta katta um, iqtisodiyotichi desam yo'q u yaponiyani iqtisodiyoti katta bo'lishi mumkin emas -hmm. ikki barobar katta mm -hmm. britaniyaning iqtisodiyotidan endi yalpi ichki mahsulot mm -hmm. bo'yichada aholisichi desam bilmay taxminan ikki barobar kattada mm -hmm. keyin ko'zlari ochilib iye rostdan shunaqami deydi mm -hmm. ha yaponiya shunaqa sen endi sen bilmaganing bilan masalan yaponiya bir qanaqadir juda uzoq joyda bo'lgani bilan yaponiya bir qoloq yoki g'alati yoki bir britaniyadan pastroqdagi davlat emas de, deb tushuntiramanda ularga yaponiya um, boshqacha degani endi bunday o'ylab qarasa hamma jamiyat boshqacha masalan yaponiya nima uchun boshqacharoq bo'lib tuyulishini sababi menimcha yaponiya haqidagi ba'zi bir uzuq yuluq ba'zi bir eng birinchi ko'zga tashlanadigan narsalar bizgacha yetib keladi va bu tabiiy chunki masalan gazetada yozayotgan odam ham yoki internetda biron maqola yozayotgan odam ham aynan shu yeah, joylarga dobra, dobra. urg'u berishga harakat qiladi masalan amerikada ham odamlar bir birini otib ketish haqida gapirish mumkin lekin amerika haqida tasavvur ko'proq chunki baribir hamma hollivud kinolarini ko'radi amerika seriallarini ko'radi ya'ni amerika o'zini juda bir uh, yaxshi sotadi butun dunyoga soft power dedingiz boya xuddi amerikani soft poweri juda ham kuchli yaponiyani soft poweri ham juda kuchli lekin juda muhim baryer bor o'rtada juda muhim to'siq bor bu til yapon tilini hamma ham o'rgana olmaydi yaponlarni o'zlari ham ingliz tilida juda yaxshi umuman o'rtacha olganda bitta odam haqida gap bitta butun jamiyat haqida gapirib bo'lmaydi lekin umuman olganda yapon tili yaponiyada ingliz tili yaxshi bilinmaydi o'rtacha darajada hamma sharoit bor lekin masalan hatto o'zimizni oddiy o'zbekistonga qiyoslaganda o'zbekistonda bizni bolalarda ularni sharoitini o'ndan biri ham yo'q lekin bizda ko'proq yoshlar ingliz tilini yaxshi biladi va o'zini ishonch bilan yaxshi his qiladi ingliz tilida gaplashayotganda o'zini fikrini yaxshi ifoda qiladi va o'sha narsa balki o'shanday bir pardani yaratgandir yaponiyani atrofidada tarixiy sabablari bor bir ming olti yuzinchi yildan bir ming sakkiz yuz ellik uchinchi yilgacha endi qo'pol qilib aytganda bir ming olti yuz uchinchi yildan sakkiz yuz ellik uchinchi ikki yuz ellik yil davomida yaponiya tashqi dunyodan yopiq bo'lgan degan tushuncha bor hatto so'z ham bor sakoku degan yopiq davlat degan lekin aslida bu noto'g'ri yaponiya hamma joydan yopiq bo'lmagan yaponiya yevropaga yopiq bo'lgan lekin aksariyat tarix yevropaliklar yoki amerikaliklar yozgani uchun dunyoga yopiq bo'lgan deydi chunki ularga qiziq emas boshqa joy yaponiya bilan xitoyliklar har doim kontakti bo'lgan har doim koreya koreya juda ham muhim rol o'ynagan chunki xitoy bilan yaponiyani munosabati qanaqadir nima deydi inglizchada love and hate ya'ni ham yaxshi ko'rgan ham unchalik yoqtirmagan yaxshi ko'rgan nima ma'noda chunki xitoyni ta'siri juda judaham kuchli bo'lgan bilasiz sharqiy osiyo davlatlarida har bir davlatida xitoyning ta'siri juda kuchli bo'lgan endi xitoy sivilizatsiya bu davlat emas bu sivilizatsiya va koreya o'sha o'rtada ikkalasini bog'lab turuvchi ko'prik juda ko'pincha ko'prik bo'lib xizmat qilgan shunaqa vaziyatlar bo'lgan masalan tilni bilmasdan turib xitoy yozuvi irogliflar o'qib ko'rib o'qishni talaffuzini bilmasdan turib mazmunini tushunish mumkin ha mumkin va shunaqa e, e, ya'ni o'zbekchaga to'g'ri tarjima qilsa mo'yqalam mushoiralari deb tarjima qilsa bo'ladi ya'ni mo'yqalam yordamida koreyaliklar mm -hmm. gaplashishgan yozgan yaponlar o'qiy olmaydi bir birini tilini tushunmaydi lekin yozilgan narsani tushunadi e, e, ya'ni judayam kuchli madaniy e, tijoriy munosabatlar bo'lgan yevropadan bitta davlatga ruxsat berilgan yaponiya e, bilan e, savdo qilish bu e, niderland xollandiya mm -hmm. e, nagasakida ularga kichkina oroli bo'lgan o'zlarini e, hozir u nagasakiga qo'shilib ketgan u payt qo'ldan yaratilgan ya'ni ko'milgan e, tuproq ko'milgan mm -hmm. sun'iy orolda mm -hmm. mm -hmm. va erkin harakat olmagan faqat ruxsat berilgan ularga va ular hollandiyaliklar nima qilgan qaysidir nuqtada tushunib yetganki bularga bu savdo kerak emas hech qanaqa iqtisodiy afzalligi yo'q lekin shunchaki endi ular ham o'zini soft power uchun ya'ni yaponiya bilan savdo qiladigan yagona yevropa davlati bo'lib qolish uchun saqlab qolishganda bu narsani balki o'sha davrlardan shu yopiqlik endi bular sal g'alati o'zi bular hech kim bilan gaplashmaydi m n stereotiplarni aytyapmanda bular o'zlaricha um, uh, bir narsalar qiladi o'zlari bir germetik yopiq joyda rivojlanib kelgan degan stereotip yoki miflar shakllangan bo'lishi mumkin aslida unday emas yaponlar masalan biz yoshligimizda birinchi o'rganganimizda yaponiyaning to'qson sakkiz foiz aholisi yaponlardan iborat degan umuman eng jo'n eng bir noto'g'ri miflardan bittasi <im> chunki yaponiyada <xarkıla> har xil aholi bor yaponiyada <im> masalan ikki millionga yaqin koreyslar yashaydi <im> <im> oldindan yaponlar hozirgi endi yaponiya etnosi yamato etnosi keng tarqalishidan oldin aynular bo'lgan shimolida masalan boshqa qabilalar bo'lgan ya'ni ebisu deyiladi emishi yoki ebisu degan xalq bo'lgan endi aniq miflarda yoziladi u ham aniq bir uh, ularni uh, xalq sifatida etnos sifatida bir portreti ham chizilmagan lekin ular shu baliq ovlagan shunaqa emishiydigan hoayda hozirgi xuddi aqshda diasporalar ko'pda shunday endi baribir nima deydi ularda birlashish birlashish emas unifikatsiya ya'ni juda nima qilish jamiyatda umuman olganda bir xillik ko'proq boshqa jamiyatlarga nisbatan lekin bu degani hamma yapon hammasi bir xil degani emasda xoh u madaniy nuqtai nazardan bo'lsin xoh irqiy nuqtai nazardan bo'lsin xullas tashqaridan qaraganda balkim yaponiya masalan o'shanday insularity ya'ni orol orol mentaliteti degan tushuncha ham bor hatto yaponiyada ya'ni orol biz orolmiz orol davlatmiz bizni bosib olaman degan odamlar ham bosib ololmagan bilasiz mo'g'ollar ham bosib ololmagan kamikazi so'zining ma'nosi ham o'shandan olingan boshida ya'ni kamikazi degani xudolarning shamoli xudolarni shamoli kelib mo'ullarni kemalarini cho'ktirgan va bizni qutqarib qolgan degan ma'noda o'sha kamikaza so'zi keyin qirq to'rtinchi yilda ishlatilgan o'zini e, samolyotlari bilan aqsh kimtl portlatadigan bor, e, e, askarlar sh uchuvchilar uç haqida e, va qaysidir ma'noda biz orolmiz bizga ya'ni boshqa narsalar yetib kelishi qiyin va bizdan tashqariga chiqib ketish qiyin degan tushuncha ham bo'lgan lekin e, ya'ni boshqa davlatlarga nisbatan lekin butunlay unaqa deb bo'lmaydi <türk> yaqinda o'rtog'im bilan aylanib yurganimda narsa haqida o'ylanib qolgundim har doim mana shu masalan man takeshi kitanu kinolarini judayam yoqtiraman ya'ni yakudza haqida kinolar juda judayam har doim qiziqtirardi samuraylar haqida kinolar juda yam qiziqtirardi anime ko'p ko'raman и shu uchun o'zimda shunaqa tasvir paydo bo'lganki mana samuraylarni o'zini tutishi borku честь yani g'ururi va mana masalan yakudzilarda ham kinolarda ularni shu zamonaviy samara qilib ko'rsatishardi yaqinda aylanib yurganimizda mana o'zimizni oddiy бездельник bandit bolalar bo'ladiku juda yam ko'p yomon odamlar nafaqat o'zimizda juda yam ko'p joylarda pastkashlirga qo'lni qo'lini tekqiza ya'ni past ishini qila olaydi o'sha payt shundoq fikr boshim kirib qoldi qiziq hozirgi yaponiyada odam bandit bo'lsa ham o'sha samurayi samuraylarni qanaqadir o'zini tutishi ularda saqlanib qolganmikan madaniyat orqali yoki unaqa narsa umuman yo'q bo'lib ketganmi va faqat tarixda qolib ketganmi deb o'zimga savol berib ko'rdim va mana hozir siz bu savolni berish uchun eng ideal odamsiz bushido haqida gapiradigan bo'lsak men ham yoshligimda hali yaponiya orzu ham qilmagan paytlarimda forest witeker degan aktyor bor qora tanli aktyor juda yam yaxshi ko'raman shotlandiyaning so'nggi qiroli degan filmda idi aminni o'ynagan lekin qora e, ko'ppak degan kurgan, ko'rganlar bo'lishi mumkin e, samuray yo'li qora ko'ppak black dog the way of the samuray degan e, kinoda o'ynagan endi u kinoda oq qora kino yo'q oq qora emas uni samura xullas uh, qora tanli killer bo'ladi o'zi u endi uh -huh. borib odamlarni o'ldirib yuradigan uh, buyurtma bilan odamlarni o'ldiradigan odam bo'ladida lekin o'zicha uh -huh. samuraylarni kodeksiga amal qiladi degan gap bor samuraylarni o'sha uh, qoidalariga yashash falsafasiga amal qiladi degan endi masalan yosh odamga ayniqsa yaponiyani yaxshi tushunmaydigan odamga bu juda ham qiziq chunki uh uh -huh. endi u yoqda nima deydi action bor ha qiziq qiziq um, lekin keyinchalik yaponiya tarixini o'qiganingizda bilasizki bushido degan g'oyani o'zi samuraylar davrida bo'lmagan hech qanaqa bir kitob mm. shaklida bo'lmagan ya'ni mm -hmm. bitta kodeks bo'lmagan mana senga kodeks sen bugundan boshlab samuraysan kerak put samuray ya'ni aynan shunday to'g'ri tarjima qilsangiz bushi degani bu jangchi degani bushi do degani yo'l Uh, ya'ni jangchining yo'li uh, degan g'oya uh, yana bitta sizga mif parchalaydigan bo'lsak o'n to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlarida hmm. samuraylik tizim sifatida tugatilganidan o'ttiz qirq yil keyin boshqatdan ishlab chiqilgan g'oyalardan bol bo'ladi ya'ni ya'ni biza haligi uh, jangi yutqizib qo'ysa o'zini harakati qilib yuboradigan no, u narsa bor u narsa bor uni elementlari bor men aytmoqchi bo'lganim masalan bir kitob shaklida bitta yoki bir uh, aytaylik <manyang> devorga ilinib qo'yiladigan qo'llanma yoki ko'rsatmalar shaklida uh -huh. kodeks bo'lmagan uh -huh. ba'zi kitoblar bo'lgan o'sha paytda yozilgan masalan hagakure deyiladi samuray o'zini qanday tutish kerak degan masalan mm bitta -hmm. samuray o'zini fikrlarini yozgan lekin masalan u hamma samuray shu narsani olib qasam ichib qilgan degan g'oya yo'q tushunyapsizmi mm -hmm. ya'ni samuraylarni o'zi ham bir konstrukt samuraylar biz siz eng ko'p mana hozir aytdingiz samuralar haqida juda kinolar yoqadi dedigiz siz ko'radigan samuralar e, siz ko'radigan filmlar yoki juda eng taniqli samuralar haqidagi filmlar bu samuraylar aslida keraksiz bo'lib qolgan paytdagi davr haqida boya aytdim bir ming olti yuz uchinchi yildan bir ming sakkiz yuz ellik uchinchi yilgacha bo'lgan davr bu tok davri deyiladi toko shogunligi davri deyiladi bu davrda yaponiya eng tinch o'ziga to'q iqtisodiy nuqtai nazardan yopiq <laughs> hammaga emas dunyoning <laughs> katta qismiga yopiq <laughs> va o'zini o'zi yaxshi idora <laughs> qilgan byurokratiyasi yaxshi ishlagan davr bo'lgan toku davri ikki yuz ellik yil undan oldin urushlarda urush davri bo'lgan ya'ni turli xil generallar <laughs> desak bo'ladi shon shogun degani o'zi general degani tokugava undan oldin um, uh, toyotomi undan oldin uh, nobunaga bular hammasi bu uchta birlashtiruvchi va ular birlashtirguncha yaponiya qirg'in bo'lgan mm -hmm. o'sha paytda endi yani, samurayning ahamiyati juda kuchli bo'lgan chunki samuray bu sizga borib jangda yutib sizni hokimiyat olib beradigan ya'ni sizni eng uh, muhim jangchilaringiz bo'lgan ho'p lekin tokogava shogunligi boshlandi samuraylar kerak emas birinchi e, chiqargan qarorlaridan birinchi chiqargan buyruq farmonlaridan bittasi nima bo'lgan deb o'ylaysiz samuraylarni yo'q qilib yuborishmi yo'q hammasini yo'q qilib yuborish emas lekin e, samuraylarni qaysidir qismini o'zining o'ziga sodiq bo'lgan odamlarni rag'batlantirish lekin butun davlatda qilichlar yig'ib chiqilgan ha qilich olib yurish mumkin emas bo'lgan faqat samuraylar olib yurgan bo'lgan lekin masalan bularga qarshi chiqishi mumkin bo'lgan odamlar bulardan sal bularga xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan odamlardan va umuman olganda jamiyatda qurollanish kamaytirilgan chunki hmm. endi biz tinch davlat quramiz degan demilitarizatsiya aynan o'shanday o'sha paytlar bu samuraylar keyin urush bo'lmagandan keyin to'g'ri ular qilichini taqib yuravergan mm -hmm. kiyinib o'z uz, o'zini uz, juda nima bo'lgan o'zini yaxshi his qilishgan ular chunki bular yuqori sinf yuqori tabaqa vakillari bo'lgan va ularni ba'zi bir huquqlari bo'lgan masalan qilich olib yurish keyin kriste deyiladi yaponchada degani so'yib tashlashga ruxsat deb to'g'ridan to'g'ri tarjima qilsa masalan ularni yo'lida chiqqan va ularga masalan noto'g'ri muomala qilgan dehqon bo'lsin u yo savdogar bo'lsin samurayda uni boshini o'sha yerda chopib o'ldirib ketishga haqqi bo'lgan har hmm. doim ham qilmagan bu narsani lekin bo'lgan lekin u umuman olganda tizim juda judayam tinch bo'lgani uchun u samuraylar keraksiz endi to'g'ri ular masalan tartib saqlashi mumkin lekin aksariyati byurokratiyaga byurokratlarga aylangan hmm. chunki baribir yuqori tabaqa bo'lgani uchun o'qish yozish bilgan ular endi albatta o'sha kendo qilish yeri bo'lgan mani bilgan har biriga keyin mulk berilgan mulk guruchda hisoblangan bir koku guruch ya'ni koko degani bu bir o'lcham ko'pchilikka tushuntirish qiziqda menga masalan siz siz topa olasizmi bu koku bir koko guruch qanday hisoblanganini deb savol bersam qancha miqdordagi guruchligini tasavvur qilish uchun masalan ekishadiku guruchni hmm. o'sha bo'yichami yo'q tayyor guruch tayyor bozorda sotib olasiz guruch ha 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 e, don o'shani miqdori bir koka guruch bir yilda bir kishini to'ydiradigan guruch taxminan bir yuz yani uh -huh. qas, ellik bir yuz sakson litr guruch deyiladi bir yuz ellik litr bir yuz sakson kilogram guruch bir kishiga berilgan va odamning boyligi ya'ni samurayning stipendiyasi deyiladi inglizchada samurayni to'lovi kokada o'lchangan juda muhim samuray bo'lsa masalan qaysidir bir viloyatning masalan tartibini saqlaydigan samuray deylik e, unga masalan bilmadim endi mingdir o'n um, mingdir ko'ku mm -hmm. uh, guruchda nima berilgan e, guruch ya'ni uh, valyuta bo'lgan mm -hmm. ya'ni uh, bir yilda odamni to to'ydira oladigan bir yilda mingtaodamni to'ydira oladigan uh -huh. ola uh -huh. miqdorda endi ming ko'p emas aslida ming ko ko'p emas endi men hozir esimga kelmayapti lekin um, ya'ni biz hozir siz endi samuray filmlari deganda masalan qaysi filmlar birinchi esingizga e, keladigan qaysi filmlar uh, последний самурай keyin oq qora kino bor anaqa девять самураевmi сем семь самураев кlasсика ha klassika ha uh. uh, keyin uh, masalan saмуraylar haqida animelar ham bo'lgan н ular uncha hisoblanmasa kerak lekin masalan madaniyati atmosferasini ham beradigan samura x degan juda judaam bitta juda yam yaxshi anime bor mm -hmm. u anaqa kichkina bolalarni animesi emas haqiqatdan qon ko'p qon ko'p и undan tashqari aynan tarix ko'p aytib beriladi ya'ni qaysi payt nima bo'lyapti siyosatni bo'layotgani judayam yaxshi tushuntirilgan tushuntirilgandi o'sha payt va undan tashqari так hozir <gazur> уже esim kelmaydi nomi simga kelmaydi <tinyi> последний samuray degan film bu aynan haqiqatda tarix qisman tarixiy voqealarga asoslangan film mm -hmm. tom kruz bo'lmagan u yoqda lekin endi yo'q yeah, bilaman <laughs> tom kruz bo'lmagan deganim noto'g'ri aytdim tom kruz rolini o'ynagan amerikalik ham bo'lmagan menimcha meni Min, bilishimcha ya'ni men yaxshi bilmayman uh -huh. balkim o'sha paytda amerikalik yoki g'arbdan kelgan bironta bir uh, maslahatchi bo'lgan bo'lishi mumkin lekin filmda ayniqsa ko'riladi bu uni ahamiyati juda yuqori endi amerikaliklar baribir xollivud filmlarida har doim borib hammani qutqaradigan amerikalik bo bo'lish kerak <laughs> lekin bu aslida haqiqatdan bir ming sakkiz yuz yetmish oltinchi yilda samuraylar tugatilishi haqida eng qizig'i oltmish sakkizinchi yilda yangi davr yaponiyasini tashkil qilgan yangi davr yaponiyasini otalari poydevorni qo'yganlar o'zlari samuraylar bo'lgan mm -hmm. lekin oradan sakkiz yil o'tgandan keyin o'zlari bekor qilishgan qilich olib yurish mumkin bo'lmagan ular butun har yili ularga to'lanadigan oylik bekor qilingan e, va shunga qarshi hatto oltmish sakkizinchi yil meji e, yangilanishi meji inqilobi meji tiklanishida katta rol o'ynagan saygo takamori degan odam bo'lgan o'sha kinoda vatanabi ken vatanabi yapon aktyori borku bosh kal o'sha saygon o'ynaganda endi saygoni prototipini saygoni o'zi emas o'zining uh, oldingi shu birga revolyutsiya qilgan birga inqilob qilgan bunday olganda juda yaqin odamlari bilan ularga qarshi isyon ko'taradida va mm -hmm. keyin uni o'ldirishadi va o'sha haqida mm -hmm, mm -hmm. bu satsima isyoni deyiladi satsima degan joyda bo'lgan satsima isyoni deyiladi ya'ni uh, odamlar tushunib olishi uchun o'sha payt uh, samuraylarni davri tugatilgan rasman sakkiz yil uh. lekin uh, samuray sifatida yashashga o'rganib qolgan odamlar bu narsa bilan qoniqmasdan inqilob qilgan harakat qilgan endi murakkabroq aslida chunki saygo takamorini o'zi masalan meji tiklanishi bu bir ming sakkiz yuz oltmish sakkizinchi yilda shogunlik tugatilib imperator har doim bo'lgan imperator yapaniyada hatto shogun hukmron bo'lgan paytda ham imperator bo'lgan imperatorda ko'p e, bu davr ichida ko'p vaqtda e, ko'p paytlarda hech qanaqa bir hukumati ham bo'lmagan hatto mm -hmm. kotadan chiqish uchun sho ruxsat so'rash kerak mm -hmm. bo'lgan imperatoradan mm -hmm. lekin loyalistlar endi o'sha royalistlar desa ham bo'ladi shu imperatorga sodiq bo'lgan odamlar vaziyatdan foydalanib shogunlikning juda kuchsizlanganini ko'rib chet elliklarga davlatni ochib berishini ko'rib chet elliklarga qarshi hech narsa qilaolmayotganini ko'rib uman shog'inlik iqtisodiy muammolari ham bo'ladi u paytda bular shu vaziyatdan foydalanadi imperatorni qayta tiklashadi mm -hmm. imperator qayta tiklagan samuraylar bular haqiqatdan samuraylar bo'lgan e, shularni ichida saygo takamori ham bo'lgan saygo takamori juda kuchli sarkarda juda muhim sarkarda bo'lgan tokioning o'sha imperator kuchlarining tokioni olishi saygo o'sha payt bosh ularni qo'mondoni bo'lgan mm -hmm. tokio katta eng poytaxt eng katta eng muhim joy ular saygoni rahbarligi ostida egallashgan lekin sakkiz yil o'tgandan keyin endi bu sakkiz yil ichida saygoning o'sha boshqaruvchi davlatni boshqarayotganlar orasida ham bo'lgan saygo lekin boshqa o'zining o'sha paytdagi do'stlari bilan kelishmovchiliklar ko'payib oxirida keyin saygoni shogirdlari ko'ndirishgan shu narsaga kelinglar isyon qilamiz bular baribir bizni biz bizga quloq solmaydi deb keyin saygo ham endi o'zini qarashlari sabab ham endi atrofdagilar ham uni undashgan va isyon ko'targan va bu juda katta um, yangi hukumat uchun endi yani hali ham yangi hukumat bo'lgan bu sakkiz to'qqiz yillik hukumat juda judayam katta muammo um, bo'lgan sal qolgan endi yani salkam butun bir nima butun bir yangi tuzum yangi davlat yig'ilishiga ham oz qolgan shundan keyin yapon armiyasini kuchaytirishgan chunki yana, yana kimdir bosh ko'tarmasligi uchun mm -hmm. ya'ni aytmoqchi bo'lganim samuraylar haqidagi filmlar juda judayam yaxshi men juda ham yaxshi ko'raman ko'ramankurasavaning uh, yetti samuray filmi bu hamma hammahamma hamma ma'noda klassika buni men endi end kinoshunos emasman bemalol lekin film maktablarda o'rgatiladida masalan kompozitsiyani o'rgatishadi unga qarab loy jangi bor har bir kadri g'irt rasm skrinshot qilib olsa bo'ladi juda yam uzun film endi g'oyasi ham juda kuchli uni chunki samuraylar bu yerda shunchaki boyagi oldiga duch kelgan sal kiyimi yoqmagan yo sal gapi yoqmagan dehqonni chopib boshini chopadigan odam emas balki dehqonlarni qaroqchilardan himoya qiladigan mm -hmm. samuraylar endi yani ularni yettitasi oltitasi samuray bo'ladi yettinchisi qo'shilib qoladi kelib okay. xullas filmlar baribir badiiy film bo'lgani uchun har doim ham endi biz kutmaymiz tarixchi sifatida filmlarning tarixiy haqiqatga mm har -hmm, mm -hmm. doim ham mos bo'lishini mm -hmm. demak uh, shok kontent <laughs> um, uh, biza tasavvur qilgan biz har doim o'ylagan samuraylarni timsoli faqatgina keyingina paydo bo'lib kelgan aslida asosiy o'sha samuray bo'lib kelgan odamlar o'sha kodeksga hammasi ham rioya qilish shart bo'lmagan va nima deydi yana salgina qo'shimcha qilish mumkin bu narsaga ya'ni kodeks bo'lmagan qoida bo'lmagan degani emas bu lekin kodeks samuray deb taqdim qilishadi unaqa narsalar unaqa bir kimdir maxsus yozgan yoki kimdir maxsus tepadan turib farmon sifatida chiqargan narsa bo'lmagan u paytlarda masalan o'sha paytlarda ham o'sha o'n yettinchi o'n sakkizinchi o'n to'qqizinchi asrlarda ham jamiyatda katta mavqega ega bo'lgan paytlarda ham ular haqida endi film emas u paytlar ko'proq masalan teatr yapon e, an'anaviy teatri bu no teatri bo'lishi mumkin yoki e, kabuki teatri ko'proq kabuki teatri kabuki teatri odam oddiy odamlarni teatri bo'lgan bu bo. ishchilar mm -hmm. masalan borib ko'rishgan kabuki teatrlarda ham samuraylarni hayoti samuraylar haqida mm -hmm. nimalar qo'yilgan va asosiy mavzu asosiy temalardan bittasi bu konflikt nimani ikkita narsani to'qnashuvi bu giri bilan xonjo deyiladida yaponchada yo'q adashdim giri bilan ninjo ninjo degani odamning o'zining emotsiyalari odam o'zi xohlagan o'zi hayotda qilishni xohlagan masalan sevgi deylik de, kim qaysidir ayolni yoqtirib ya, ya, qoladi yoki masalan akasini yaxshi ko'radi lekin ish yuzasidan akasiga qarama qarshi bo'lib qoldi va unga qarshi borish kerak va giri degani bu o'sha o'zbekchada hozir eslayman burch burch to'g'ri burch ya'ni burch bilan emotsiyaning qarama qarshiligi bu o'zi eski temada ya'ni hozir biz ko'rgan kinolarda juda ko'p samuray filmlarida bu hali ham borda bu narsa hmm. lekin aslida o'sha paytdagi kabuki spektakllarida ham bo'lgan bu narsa ya'ni bir samuray juda qiyin tanlov oldida turibdi bir ayolni yaxshi ko'radi lekin burch yoki hissi burchi bu ayol bilan birga bo'lishga ruxsat bermaydi keyin oxiri juda ko'p hollarda oxiri fojisha bilan tugaydi deydigan narsada de. e, e, bu shido haqiqatdan yangi davrda kodekslashtirilgan endi kodeks sifatida emas ya'ni butunlay to'liq yangidan kashf qilingan desa ham bo'ladi ya'ni invented traditions degan ma'noda mm -hmm. kashf qilingan e, an'analar juda ko'p biz an'ana deb biladigan narsa aslida keyingi davrlarda foydasi bo'lgani uchun keyingi davrlarda kashf qilingan degan g'oya bor erik erikg'oyasi bor erik britaniyalik tarixchi va bu shulardan bitta misol bo'ladi shunga shu o'zida bilamizki o'zimiz ham shu madaniyatga qiziqib manbalarga uncha berilmaganmiz endi balki to'g'ridir lekin masalan yana boya aytgan gapimga qaytaman mutaxassis bo'lmagan odam har bitta narsada manbani tekshirish majbur emas va e, masalan oh, yeah. filmlar yoki ayniqsa madaniyat e, mahsulotlari bo'lsa madaniy mahsulotlar bo'ladigan bo'lsa xoh romanlar bo'lsin masalan ba'zida men ham xohlayman mutaxassis bo'lmasdan ba'zi bir narsalarga narsalar o'ylamasdan mazza qilib bir narsani ko'rishni mm -hmm. lekin ba'zi ko'rayotgan narsalarni ichida shunchalik bir bo'mag'ir g'oya bo'ladiki ya'ni men uni noto'g'riligini bilib turamanda keyin ko'rolmayman shu narsani tushunaman tshunai shuning uchun <laughs> e, e, mazza qilinglar mutaxassis bo'lish shart emas hamma e, yap yaponiyani madaniyati ayniqsa endi men animelar yaxshi bilmayman animelar yaxshi ha e, nima g'azablantiradigan narsa ko'pchilik animeni multfilm deb o'ylashadi de. multfilm yoki masalan shunchaki yosh bolalar uchun qanaqadir entertainment madaniyat mahsulot deb o'ylashadi aslida mana kinematograf bor kinematgrafda har xil janrlar bor hammasi kinematograf hisoblanadi и yomon kinolar bor sifatsiz jinnacha kinolar bor va shedevrlar bor bu ham hammasi baribir kinematografni ichiga kiradi anime bu mana shu kinematograf faqat chizilgan xuddi shunday ichida hamma janrlar bor yomoni ham bor sifatsizi bor bolalar uchun bor va juda yam muhim muhim mavzularni ko'taradigan shedevr narsalar ham bor mana mana shu anime juda to'g'ri yaponiyani uh, yaxshi bilmagan odamlar yaponiyada yashab ko'rmagan odamlar meni o'zim ham birinchi borib hayron qolgan narsa masalan manga degan narsa bor <imans> manga haqida manga degani bu komiks deyiladi de, endi komi, yuz foiz komiks komiks uzoqroq chunki manga hamma narsa haqida bo'lishi mumkin masalan juda jiddiy mavzularda mangalar bo'lishi mumkin tarixiy mavzularda juda jiddiy yoki masalan biron bir roman yo biron bir hodisani chizilgan ya'ni grafik uh, chizilgan uh, shaklda yetkazib berish faqat so'z bilan emasda va mangani hamma o'qiydi yetmish yashar odamlar ham o'qiydi mangani animeni ham xuddi shunday ya'ni yaponiyani yaponiyadagi janrlar har doim ham nima deydi biz o'ylaganchalik sodda yoki oson emas masalan animeni anime, anime deyilishiga sabab nima uchun uni multfilm demaymiz anime deymiz chunki u boshqacha narsa chunki u multfilm animatsion tsunch animsion yaponchadagi animasion degan so'zdan olingan o'sha animation degan so'zni translitratsiyasidan lekin aynan ma'lum turdagi bir chizilgan e, e, mahsulotga ishlatiladida odamlar masalan nega chizilgan nega animatsion deb hayron bo'layotgan bo'lsa masalan tushuntirib bergan harakat qilaman birinchidan bir bu qanaqadir muhim mavzuni odamga oson shaklda yetkazib berish usuli ya'ni ming katta odam bo'lsin agarda osonroq usulda ya'ni masalan hazil orqali yoki shu animatsiya orqali odamga qanaqadir muammoni yoki e ma'lumot yetkazmoqchi mm. bo'lsangiz u uni osonroq qabul qiladi ikki qanaqadir dramani qiyin narsani kinoga olgandan ko'ra chizib ko'rsatib berish shunchaki osonroq bo'ldi bir uch to'rt kishi qiladi man mana yana bitta muammoga to'xtalib shu bilan bu raundimizni tugatsak bo'ladi e, mana masalan bizada man maktabda o'qiyotgan paytimda tarix darslarida biza faqat yillarni o'rganardikd mana mana shu yilda shu narsa bo'lgan mana shu yilda shu narsa bo'lgan mana shu yilda bu narsa bo'lgan va e, yillarni yodlattirishardi lekin sabab bilan natija yoki nimadan qanaqadir muammo kelib -ke chiqishi unaqa narsalarga ko'p to'xtalmasdik e, va man shaxsiy fikrim ko'pchilik tarix uncha yaxshi bilmasligi aynan shunda ya'ni masalan maktab paytida faqat sonlar bilan faqat yillar bilan qo'rqitib qo'yishgan hmm. sizni mutaxassis sifatida masalan obunachilar obunachilarimizga uchta kitob tavsiya qilsangizda ya'ni faqat yillarda asoslanmagan aynan mana shu sabab natija nimadan nima kelib chiqqani haqida uchta yaxshi kitob tavsiya qilsangiz yaponiya madaniyati haqida ya'ni yaponiya haqidai yoki o'zi butunlay jahon tarixi haqidami endi qiyin masala chunki qiyin masala degani nimada men hozir o'zim uchun ham aniqlab olishim kerak qanchalik qiyin bo'lishi mumkin bu kitob qaysi tilda bo'lishi kerak masalan juda yaxshi kitoblardan bittasini tavsiya qilishim mumkin erik hobsboboya esladim erik invented traditions ya'ni kashf qilingan kashf qilingan emas yaratilgan yaratilgan an'analar desa ham bo'ladi biz uchun juda ham foydali u u judayam endi balkim buning eng nazariy kitoblaridan bittasi lekin aslida hobbom ommabop kitoblar juda ko'p yozgan to'rtligi bor u juda mashhur va o'sha to'rtlikdan xohlagan bitta kitobni olib o'qishingiz mumkin ya'ni birinchi birinchi kitobdagi birinchi to'rtlikdagi birinchi jild bu age of revolutions ya'ni inqiloblar davri undan keyin age of empires yo'q age of capital ya'ni uh, kapital davri age of empires imperiyalar davri va oxiri age of Extremes ya'ni bu keskinliklar davri debqilsa mm -hmm. bo'ladi ya'ni bu bir ming yetti yuz to'qsoninchi yillar fransuz revolyutsiyasi va uh, angliyadagi uh, sanoat inqilobi fransuz inqilobi bilan fransuz siyosiy inqilobi va angliyaning sanoat inqilobidan boshlab to 91 birinchi yilgacha bo'lgan dunyo tarixini judayam boy judayam faktlarga boy nafaqat faktlar balki o'sha siz aytgandey casin effect ya'ni biror narsaning sababi va uning oqibati e, nima uchun masalan britaniya rivojlanib ketdida boshqalar orqada qolib yani ketdi mana hozir juda ko'p o'qilyapti o'zbek tilida ham e, ajimolu bilan e, narigi muallif esimda yo'q ismi keldi o'zbekistonga adashmasam <laughs> ha o'sha kishini kitoblari e, nima uchun e, mamlakatlar tanazzulga uchraydi nations mm -hmm. fail o'sha kitoblar kitob juda qiziq lekin aslida tarixiy e, ko'proq tarixiy nuqtai nazardan qaralsa masalan hob to'rtligida kimga qaysi davr qiziq bo'lsa o'shanisini olib o'qish mm -hmm. tavsiya qilgan bo'lardim o'sha bitta kitob deydigan bo'lsak bu haqiqatda tarixiy kitob haqiqatda har bir tarix o'rganayotgan talaba buni o'qishi shart lekin shunchaki talaba bo'lmasa ham tarixchi bo'lmasa ham tarixga qiziqishi bor odam qiziq <Cazacque> adashmasam o'zbek tiliga hali tarjima qilingani yo'q lekin agar ingliz tilida o'qimaydigan odamlar bo'lsa rus tiliga bu kitoblar tarjima qilingan chunki bu klassik oltmishinchi yillarda yozilgan endi men juda ko'p oxirgi paytlar afsuski juda ham o'zim uchun afsuski deyman juda judayam ko'p ixtisoslashtirilgan narsa o'qiymanda shuning uchun masalan self help booklar haqida ham savol berishdi quvonch so'ragandilar bu yoqqa kelishimdan oldin o'ylab qo'ygan edim ıh, ıh. self help booklar nima uchun o'zbekistonda mashhur bo'lib ketdi self help book endi menimcha tushuntirishga hojati yo'q ya'ni ha shaxsiy rivojlanish kitoblari shaxsiy rivojlanish kitoblari men prinsipial o'qimayman u kitoblarni endi meni bu balkim snobligimdandir boshqadandir ko'pchilikka yoqmasligi ham mumkin bu narsa lekin bitta kitob bor men uchun dunyodagi eng zo'r o'sha shaxsiy rivojlanish kitobi deb hisoblayman undan yaxshi hech kim yozolmaydi bu kitob rim imperatori mark avreli ruschada markusorelus inglizchasi e, mulohazalar ingliz o'zbekchada e, discos inglizchada mm -hmm. e, ya'ni bu kitobni ichidagi yozilgan fikrlari judayam juda ham muhim u qisqa kitob uni masalan tezda o'qish oku, mumkin lekin kitobni shunchaki ichidagi yozilgan narsalarinigina o'ylamasdan bu kitob kim tomonidan va nima uchun yozilganini birinchi navbatda o'ylash kerak deyman chunki buni rim imperatori yozyapti ya'ni shunchaki bir ko'chadagi odam emas yoki bir tarixchi ham emas rim imperatori dunyodagi eng qudratli imperiyaning imperi, imperiyani, e, rahbari o'sha paytda rim imperiyasi madaniy iqtisodiy juvrofiy hamma tomonlama engcho' cho'qqisiga qas, yetgan payt ya'ni e, mark avreli bu beshta yaxshi imperatorlardan bittasi hisoblanadi ya'ni o'sha paytda eng gullab yashnagan paytida ya'ni bir yomon imperator sifatida ham yomon bo'lgan ham deb bo'lmaydi mm -hmm. yaxshi imperator mm -hmm. bo'lgan shu odam o'zi uchun yozgan o'zi uchun yunon tilida o'zi rimlik bo'lsa ham yozgan kitobi va u kitobni o'qib ko'rsangiz rim imperatori mana shu narsani o'ylagan bo'lsa rim imperatori o'zi haqida shunday kamtar fikrda bo'lgan bo'lsa boshqalar umuman jim yurish kerak degan <laughs> menda de shunaqa birinchi xulosa bo'lganda va self help sifatida ya'ni shaxsiy rivojlanish sifatida masalan menga judayam katta ta'sir o'tkazgan shu kitob men uni har bir yilda kamida bir ikki marta qayta qaytaic ochib o'qiyman bu o'ylashim bo'yicha asosiy chiqargan xulosangiz hattoki imperatorlar ham o'zi haqida mana shunaqa o'ylaydigan bo'lsa demak xuddishu oldimdagi har bir odam qanaqa lavozimda bo'lmasa ham xuddi shunday o'zi haqida oddiy odam sifatida o'ylaydi o'zini oddiy odam sifatida ko'radi yoki oddiy odam ham o'zini imperatordek ko'rishi ham mumkin boshqacha ya. ham bo'lishi mumkin lekin men aytmoqchi bo'lganim endi sтоиklar falsafasi bu ha, yani <laughs> boganem, um, um, ha. Um, mark avreli stoik bo'lgan juda ham uh, kuchli stoik bo'lgan va Fa falsafa falsafa bular uchun shunchaki bir nima deydi o'zbekchada de ko'pchilik falsafa desa safsata deydida yana ya'ni shunchaki mm -hmm. quruq gap deydi ba'zi bir faylasuflarni yozgan narsasini o'qisangiz rostdan quruq gap deb o'ylashingiz mumkin lekin stoiklar uchun falsafa haqiqatdan judaham amaliy narsa bo'lgan ular uchun dunyoda ya'ni hayot qiyin har bir odam qiyinchiliklarga duch keladi va stoitsizm sizga bu qiyinchiliklarni yechib o'tish ye ye uchun madad va yo'nalish falsafaning asosiy vazifasi odamga qorong'ilikdan odamni yetaklab chiqish ya'ni hayot qorong'iligidan xoh u depressiya bo'lsin xohu stress bo'lsin xoh qiyinchilik bo'lsin bundan ikki ming yil oldin salkam ikki min ming yil oldin yozilgan masalan seneka ham yozgan salkam ikki ming yil oldin sen akani maktublari u ham stoitizm epited va hokazolar hammasini o'qib chiqilsa masalan men uchun o'shandan yaxshi shaxsiy rivojlanish mm -hmm, kitobi mm -hmm, yo'q zo'r ə, zo'r har doim baribir klassikaga qaytgan yaxshi chunki klassika bekordan bekorga yuz yillar ming yillar o'tib ham haliyam o'qil ya'ni haliyam o'qilishini sababi baribir uni ortida nimadir juda judayam kuchli juda judayam yengib bo'lmaydigan juda yam fundamental narsa borligiga dalolatda chunki masalan hozirgi zamonda amerikada angliyada bir yilda bir million yangi kitobdan bir milliondan ko'p yangi kitob chop qilinadi ingliz tilida misol uchun o'shalardan nechtasi o'n yildan keyin eslanadi misol uchun masalan men o'zim ham kitob yozganman qiynalib lekin meni kitobimni birinchidan tor doira uchun yozilgan qanchalik harakat qilsam ham baribir qaysi qanchadir nuqtadan keyin esdan chiqib ketadi lekin e, e, masalan mark gavreli o'zi uchun chop qilinishini o'ylamasdan yozgan narsalarni biz hali ham o'qiymiz juda <laughs> uzun bo'lib ketdi uchinchi kitob bo'yicha e, masalan yuz foiz hamma yozilgan narsalarga qo'shilmasam ham meni yondashuvim yoki nuqtai nazarimni o'zgartirgan kitoblardan bittasi bu um, yuval noa yual noaxararining uh, sapiens o'sha birinchi jildi uh, masalan yuval noa harari u ham tarixchi big history degan narsa bor ya'ni katta tarix eng o'sha ibtidoiy tizimdan boshlab hozirgacha bo'lgan narsani qamrab oladigan bir kitobga sig'diradigan tarixlar bor o'shani vakillaridan bittasi endi hozir boshqa narsalar ham yozyapti lekin menga muhim bo'lgan narsa u kitobda e, ko'proq ichidagi ma'lumotlari emas chunki ma'lumotlarini umuman olganda masalan menimcha oliy ma'lumotli odam u yozgan narsalarni deyarli hammasini biladi chunki mm -hmm. u bir katta bir inqilobiy narsa yozayotgani yo'q men bitta narsada havas va hasad qilaman harariga nimada tarixchi sifatida qiyin narsani shunchalik sodda va shunchalik mm. odamlar o'qishni xohlaydigan qilib yetkazib berish masalan men uchun bu juda yam katta muammo chunki biz tarixchilar e, professional tarixchilar u ham professional tarixchi oksfordda pejdi qilgan lekin professional tarixchilar ma'lum bir uslubda yozadi va biz o'sha birinchi aytgan chig'iriqdan o'tish uchun ham birinchi imtihondan o'tib e, himoya qilib tarixchi degan ya'ni rasman tarixchi sifatida tan olishimiz rasman tarixchilar klubiga a'zo bo'lishimiz uchun biz ma'lum bir uslubda fikrlab va ma'lum uslubda yozishimiz kerak va keyin qolgan umrimiz o'sha uslubdan qutulishga harakat qilamiz agar yaxshi tarixchi bo'lsa nima uchun chunki u juda ham juda yam har doim ham bir odam o'qigisi keladigan narsa emasda endi ilmiy til ilmiy til iloji boricha balkim tarixchilarda bu narsada boshqalardan ko'ra erkinlik ko'proq lekin baribir masalan harariy qilgan ish yoki boshqa tarixchilar ham bor qiyin odamlar uchun odamlar o'qiydigan darajada qilib bergan odam mana shu odam masalan ko'pchilik aytishi mumkin a bu tarix emas e, snoblar aytishi mumkin bu aslida bu buning qilgan ishi boshqa tarixchilar ishidan ancha muhim chunki bu odamlarga yetkazib keng aommaga yetkazib bergan o'shani uchun kattakon rahmat sherzod aka -e. vaqt ajratganingiz uchun kelganingiz uchun um, bu oxirgi marta ko'rishimiz emas chunki hamma mehmonlarimizga aytaman har doim bu narsani biza do'stlarni mehmonlarni bazasini yig'amiz boshida sigmakas qanaqadir mavzuga kirishamiz boshida mehmon bilan keyin bitta krug bitta raund o'tilgandan keyin yana chaqiramiz yana undan ham chuqurroq kirishamiz keyin mavzuga yoki boshqa mavzuga gaplashamiz o'shanga keyingi safar ham sizni keyingi o'тпускizda tutib olamiz degan umiddamiz rahmat sizlarga ham taklif qilganlaringiz uchun juda ham maroqli suhbat bo'ldi o'zingiz aytgandek boshida bemalol o'tirib gaplashavering deganingiz juda yaxshi ta'sir qildi tilim ochilib nima deydi jag'im ochilib rosa gapirdim lekin rostdan juda yam yaxshi suhbat bo'ldi men uchun yaxshi suhbat bo'ldi endi qo'shilaman eshitib ko'rganda ma mazza qildim qo'hilman sizga ham katta rahmat va yigitlarga ham katta rahmat rahmat zo'r bo'ldi